Assalomu alaykum aziz do'stlar. Hurmatli bizni hozir onlayn tarzda ko'rib turganlar. Bugungi mavzumiz sotuv psixologiyasi deb nomlanadi. Xo'p, ovoz yaxshi eshitilayotgan bo'lsa, video yaxshi ko'rinayotgan bo'lsa, plus qo'yinglar. Demak pluslar ketdi. Demak ovoz yaxshi eshitilyapti hamda video yaxshi ko'rinyapti. Juda yaxshi. Xo'p, bugungi onlayn treningimiz qay tarzda olib boriladi? Shu haqida qisqacha aytib o'taman. Bizni kuzatib boruvchilar bilan ozgina tanishamiz birinchi etapda. O'zim haqimda korxonamiz haqida qisqacha ma'lumot beraman va bugungi ishtirokchilar bilan tanishib chiqamiz. Undan keyin mavzuga kirishamiz. Oxirroqda bizni coaching dasturimiz haqida ozgina qiziqqanlar uchun ma'lumot beramiz. Savollarga javob beramiz, shu bilan xudo xolasa xayrlashamiz. Xo'p, hurmatli ishtirokchilar, bugungi mavzumiz sotuv psixologiyasi. Qisqacha o'zim haqimda aytadigan bo'lsam, ismim Ibrohim Gulyamov. Bizni tanimaydiganlar uchun bir nechta korxonalarimiz bor. Bu Perfect Consulting Group konsalting korxonasi. Kichik, o'rta biznes hamda katta biznes egalariga marketing, sotuv, boshqaruv, sistemalashtirish, firmani masshtabirovat qilish, kengaytirish kabi yo'nalishlarda xizmatlar ko'rsatamiz. Perfect Person degan yo'nalishimiz bor, firmamiz bor. Rekruting korxonasi xodim topib berish bilan shug'ullanadi. Avitsina klinik Ibn Sino metodida davolashga qaratilgan klinikamiz bor, 3 ta filialimiz bor. Perfect Algoritm IT korxonamiz bor. Perfect Legal yuridik korxona, Perfect Media, Bot Factory hamda Suname degan yana boshqa yo'nalishlarimiz bor. Xo'p. Ayrim mijozlarimiz ularni brendlarini ekraningizda ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Bizning kursimiz aynan 2 oylik biznes coaching kursimizda hozirga kelib 3000 ga yaqin tadbirkorlar o'tib bo'lishdi. Shular qatorida mana ko'rib turganingizdek, ayrim brendlarni logotiplarini qo'ydik. Xo'p, mavzuga kirishamiz. Kirishdan oldin sizlar bilan ozgina tanishaylik. Xo'p, hurmatli ishtirokchilar, bizni qayerdan kuzatyapsiz? Qaysi biznesdasiz? Va qaysi lavozimdasiz? Shular haqida yozing. Marhamat. Demak, qayerdan kuzatyapsiz? Viloyatingizni yozing. Qaysi biznesdasiz? Va qaysi lavozimdasiz? Siz sotuvchimisiz? Biznes egasimisiz? Direktormisiz? Demak, Nukusdan, Jizzaxdan, Qirg'izistondan, Qarshidan, Surxondaryo, Toshkent, Jizzax, Andijon, Rahbar, Farg'ona, Namangan, Buxoro, Toshkent. Faqat qayerdan ekanligingizni yozmoqchi bo'lsangiz, bitta sobshenyada yozing. Chunki hozir Buxoro deb yozdingiz, undan keyin Rahbar deb yozadigan bo'lsangiz, qaysi ekanligi bilinmaydi. O'sha uchun bitta sobshenyada, masalan, Buxoro, savdo, masalan, do'kon va siz aytaylik sotuvchi. 3 ta narsani bitta sobshenyada yozishga harakat qiling. Demak, bizni butun respublikadan kuzatishyapti. Moskvadan kuzatayotganlar bor ekan. Qattiqo'rg'on, Samarqand, Urganch, distributsiya, Toshkent, Urikzor, Andijon do'kon, Qoraqalpog'iston respublikasi, Zo'r. Zo'r. Farg'ona, Samarqand, Farg'ona, Andijon, Marg'ilon, Qarshi, Samarqand, Toshkent. Juda yaxshi. Demak, davom etamiz. Bugungi mavzumiz ko'proq psixologiyaga qaratilgan bo'ladi, ya'ni sotuv jarayonida psixologiyani o'rniga qaratamiz.
ko'proq aniq bir qandaydir texnikalar, qandaydir instrumentlar emas, aynan psixologik tomonga ko'proq yo'nalishamiz. Umuman olganda, hurmatli ishtirokchilar, sizlarga savol. Nima deb o'ylaysizlar? Sotuv bo'lishi uchun yoki sotuv bo'lmasligi nima ta'sir qiladi? Har kim o'zini fikrlarini yozsin. Agar qarshi bo'lmasangizlar, men shunaqangi savollar bilan savol-javob formatida bugungi suhbatimizni olib bormoqchiman. Marhamat. Fikrlarni qoldiramiz. Sotuv bo'lishi uchun yoki bo'lmasligi nimalar ta'sir qiladi? Aynan psixologik nuqtai nazardan aytayapman. Psixologik nuqtai nazardan nimalar ta'sir qiladi? Marhamat, fikrlarni yozing. Raqobat, sotuvchining o'quv yo'qligi, naqs sifat, sezon, rahbar yomonligi, muomala yomonligi, farosat yetishmasligi degan ekanlar. Yaxshi. Ehtiyojni bilmaslik, reklama, muomala, mahsulotga bo'lgan ishonch, ideya, kayfiyat, o'ziga ishonish, tovarlar, sifat, nafs deb talab etadilar. Yaxshi. Mijozlarga qulaylik. Zo'r. Ishonch bo'lishi kerak, sotuvga bog'liq va xo'p, brand, servis. Temur Almuratov. Manimcha o'zlari haqida yozibdilar. Xo'p. Yozibdilar, demak, ishontira olmaslik, raqobat, muloqot, oylik kamligi, plan yo'qligi, yaxshi. Yaxshi. Haqiqatan ham umuman olganda sotuvga yoki bo'lishiga, bo'lmasligiga ta'sir qiladigan omillar juda ko'p, faktorlar juda ko'p. 40 dan ziyod holatlar bor, sotuvingizga yo salbiy yo ijobiy ta'sir qiladi. Bugun ayrimlarni ko'ramiz. Demak, birinchi o'rinda sotuv jarayoni amalga oshishi uchun odamni mijozni miyasida nimalar sodir bo'ladi? Shu haqida ozgina gaplashaylik. Har bir insonni miyasida tasavvur qiling, tarozisi bor. Bu tarozining nomini biz foyda tarozisi deb nomlaganmiz. Butun dunyoda odamzod bor ekan, har bittasi faqat o'zining foydasini o'ylaydi. Bu degani, har bir odam men nima foyda olaman shu mahsulotni olayotganimda va buni evaziga nima berishim kerak degan narsa doim fikrida turadi. Nima olaman, nima beraman? Va sotuv jarayoni sodir bo'lishida aynan sotuvchi qay tarzda mijozga taklif qilayotgan tovar yoki xizmatini qay tarzda unga ko'rsata olishida va mijozni miyasida, ongida olayotgan narsasi qay darajada kattaligiga bog'liq va beradigan narsasi qay darajada kichikligiga bog'liq. Ya'ni dehqoncha qilib aytadigan bo'lsak, har bir klient, har bir mijoz nimadir sotib olayotgan paytda agar men olayotgan narsamni qiymati baland, berayotgan narsamga nisbatan degan fikr paydo bo'lsagina sotuv amalga oshadi. Agar sizni mijozlaringiz sizga qimmat ekan, o'ylab ko'raman, aylanib kelaman, menga yoqmadi, erim bilan maslahat qilaman, rahbarim bilan maslahat qilaman kabi e'tirozlarni bildirgan bo'lsa, bunaqa e'tirozlar ko'p bo'ladi odatda. Bilingki, sizni sotuvchilaringiz mijozni ongida aynan sizni mahsulotingizni olish afzalligini ko'rsata olmagan hisoblanadi. Ko'pchilik holatlarda 90% dan ziyod holatda shu narsani ko'ramiz. Bundan kelib chiqadiki, mana bu slaydda ko'rganingizdek, bizni sotuvchilarimiz, bizni sotuvga qo'ygan agentlarimiz, sotuv menejerlarimiz, sotuvchi konsultantlarimiz mijoz bilan gaplashish jarayonida qaysidir joylarda xatoliklarga duch kelishyapti. Buni bugungi darsimizda ko'rib chiqamiz. Qaysidir joylarda xatoliklar qilishyapti. Shuni natijasida mijozni ongida ega bo'laman degan qismida, tarozini bir pallasida juda ham sayoz narsa bo'ladi. Juda ham ozgina narsa paydo bo'ladi.
Şunun neticesinde onu tüleydiğin pulu cüdem katta bir pul da görünüyor. Tülemokçu bölgen sunması cüde katta bir görünüyor ve ondan ayrılgısı kemiydi. Ne kılışımız gerek? Kengi slaytını etiborizm karatayım. Ne kılışımız gerek? Mijoz bilen işle ötken payetimizde mahsulot ve hizmetlerimizin taklif kılı ötken payetinde mijozunu 10 gide bizni mahsulotimiz, hizmetimiz, bizni korxonamiz haqidagi tasavvur yetarlicha bo'lishi kerak va yetarligini qayerdan bilsak bo'ladi? Uni qaror qabul qilishidan bilsak bo'ladi. U bizni mahsulot xizmatimizni sotib olishga qaror qabul qildimi? Demak, biz uni miyasida ongida tovarimiz, xizmatimiz, mahsulotimiz, korxonamiz haqida ijobiy tasavvur paydo qila oldik, ishonch urug'ini eka oldik. Shuning natijasida bizdan olayotgan tovar va xizmatining juda ham qiymatini baland deb bilyapti-da va pulini qiymatini oladigan narsasiga nisbatan kam deb bilyapti. Shuni evaziga bizga pulini to'lashga tayyor bo'lyapti. Psixologik nuqtai nazardan mana shu holatni kuzatamiz. Endi bu narsa amalga oshish uchun juda ko'p narsalarni qilish kerak bo'ladi. Bugungi webinarimiz, bugungi onlayn treningimiz jarayonida biz ayrimlarini gapiramiz. Xo'p. Ovoz qanday eshitilyapti? Xo'p, ovoz yaxshi eshitilyaptimi? 2 ta plus qo'yinglar, ovoz yaxshi eshitilayotgan bo'lsa 2 ta plus. Demak, ovoz yaxshi ekan. Davom etamiz. Xo'p, nima deysizlar? Mana hozir foyda tarozisi haqida gaplashdik. Azizlar, nima deb o'ylaysiz? Shu fikrga foyda tarozisi haqida aytgan fikrimga fikrlaringizni bildiringlar. Qarashlaringizni yozinglar. Nima deysizlar? Biz o'ylaymizki, mana shu sizning mijozingiz keldi do'koningizga, ofisingizga, skladingizga, o'sha savdo bo'ladigan joyingizga. Siz bilan nimadirlar gapirdingiz, nimadirlar taklif qildingiz, ko'rsatdingiz, showroomingizga olib kirdingiz. Shuncha narsalarni ko'rsatib, tushuntirib berdingiz. Agar uni miyasida siz taklif qilayotgan mahsulot haqidagi tasavvur yaxshi shakllanmasa, tarozisida "Oho, shuncha narsa olar ekanman" degan narsa paydo bo'lmasa, demak uni teskarisi paydo bo'ladi. Uni teskarisi "Oho, ozgina narsa olar ekanman, juda katta narsani berishim kerak ekan" degan narsa paydo bo'ladi. Sizga har xil bahonalar bilan bahonalarni ro'yxat chiqiladi. O'ylab ko'ramiz, mayli bir boshqa joylarni ko'raylik, aylanib kelamiz va hokazo va hokazo. Demak, fikrlaringizni o'qiyapmiz. Ko'proq manfaatli tomonlarini aytishimiz kerak. Juda ham to'g'ri, mijozga manfaat tomonlarini gapirishimiz kerak. Vaziyat va joyiga qarab mijoz fikri. Insonlarda ishonch yo'q, yana xaridlar yoki ko'p aldashlarga yoki ishonchsizlik juda ko'p bo'ladi. To'ppa to'g'ri. Demak, olayotgan mahsulotdan nima foyda oladi, shuni unga uqtirishimiz kerak. Zo'r. Zo'r. Demak, olayotgan narsasini puliga nisbatan arziydi degan fikrda bo'lish kerak. Yoki to'layotgan pulidan ko'ra ko'proq o'zi narsa olyapman degan fikrda bo'lish kerak. Buni bizning sotuvchilarimiz, bizning sotuv menejerlarimiz amalga oshirish kerak. Agar sizning sotuvchilaringiz sotsa yoki o'zingiz sotadigan bo'lsa, demak shunga erishishingiz kerak. Insonlarga foydali bo'lish kerak. Juda ham to'g'ri. Davom etamiz. Endi bu narsani amalga oshirish uchun mijozni ongida bizning mahsulotimiz yoki korxonamizga nisbatan ishonch paydo bo'lishi uchun
o'sha olaman degan narsasi juda ham ko'pligini ko'rsatish uchun turli xil texnikalar bor. Turli xil narsalarga ta'sir qilish kerak. Shulardan bittasi bir qoida bilan sizlarni tanishtiraman. Bu almashinuv qoidasi deyiladi. Ayrim ma'lumotlarni men sizlarga yozib borishni tavsiya qilaman. Bugungi onlayn treningimizdan ayrim narsalarni yozib boringlar va treningimiz tugagandan keyin borib korxonalaringizda, sotuv bo'limlaringizda shu narsalarni joriy qilinglar. Darsdan maqsad prosta darsni eshitib, qarsak chalib, xursand bo'lib o'tirish emas, uni borib korxonada qo'llash. Demak, almashinuv qoidalari. Biz mijozlar bilan ishlar ekanmiz, biz doim almashinuv qilamiz. Ya'ni nimadir beramiz, shuni evaziga nimadir olamiz. Nimadir beramiz, nimadir olamiz. Misol deylik, muomala qilamiz. Mahsulot xizmatlarimizni, tovarlarimizni beramiz. Buni evaziga to'lovlarni qabul qilib olamiz. Salon beramiz, salonimizga alik olamiz. Yaxshi muomala qilamiz. Ulardan ham yaxshi muomala kutamiz. Qaysidir joyda tovarlarimizni bergandan keyin pulini to'lash kerak bo'ladi-da, pulni to'lay olmaydi, bo'lib-bo'lib to'lashga imkoniyat beramiz. Yoki pulini cho'zib berishga imkoniyat beramiz. Ular ham xuddi shunga o'xshab qandaydir javob reaksiyasini bizga beradi. Endi shu almashinuv jarayonida 4 xil usuli borligini ko'ramiz. Birinchi almashinuv turi teng deb nomlanadi. Teng almashinuv. Ya'ni siz mijozga qandaydir tovar, mahsulotni taqdim qilasiz. O'sha tovaringiz va mahsulotingizga yarasha mijoz sizga pul beradi. O'rtangizdagi almashinuv teng almashinuv bo'ldi. Siz mijozdan pulni kutgan edingiz, mijoz esa sizdan sifatli tovarni kutgan edi. Siz unga sifatli tovarni berdingiz, u sizga siz aytgan pulni berdi. Mana shu almashinuvni teng almashinuv deymiz. Qachonki siz mijoz bilan teng almashinuv qilar ekansiz, doimiy tarzda. Mijoz sizdan xursand bo'ladi, sizdan rozi bo'ladi. Har safar sizning do'koningizga, sizning ofisingizga keladi, sizdan sotib olaveradi, sizdan sotib olaveradi. Chunki siz mijozni aytganini, aytgan vaqtda, aytgan sifatda, aytgan narxda, aytgan razmerda, o'lchamda, kiloda tortib bergansiz. Shu natijasida mijoz siz bilan doimiy tarzda ishlaydi. Keng almashinuv turi bor, qisman almashinuv deyiladi. Qisman almashinuv shunday bir almashinuvki, masalan, mijoz sizga pulingizni to'liq berdi-da, lekin siz tovarni aytgan vaqtda emas, kechiktirib yetkazdingiz. Yoki aytgan sifatda emas, sifati kamroqni berdingiz. Masalan, sement sotasida markasi 400 markani so'ragan bo'lsa, siz bo'ldi 400 markani beramiz dedingiz-da, pulni 400 markaga oldingiz-da, lekin markasini kamaytirib berdingiz. 300 masalan markali sement berdingiz. Sement berdingiz, lekin markasi o'sha marka emas. Yoki kim kechak do'konida siz pulni qabul qilib oldingiz-da, kerakli aytgan summangizni berdi-da, lekin razmerini kichigini berdingiz, yoki razmerini kattasini berdingiz, yoki rangini boshqasini berdingiz. Va bunday almashinuvni biz qisman almashinuv deymiz. Qachonki siz qisman almashinuv qilasiz mijozlar bilan, mijoz norozi bo'ladi. Chunki u sizdan kutgan narsasini olmaydi. Kutgan narsasini olmadimi, ikkinchi marta sizning do'koningizga kelish ehtimoli kamayadi. Sizga emas, sizning raqobatchilaringizga o'tib ketish holatlari bo'ladi. Ana endi hozir xo'p, demak, bu almashinuvlarning hammasi halolmi degan savol, hozir bu vaqtda ham gaplashamiz. Birinchi almashinuv, teng almashinuv bu halol. Qisman hamda kriminal almashinuvlar bular halol emas. Chunki siz birovning haqqini yeb qo'yapsiz. Birovning haqqini yeyish bu yaxshi narsa emas, bu uchun javobgarlik bor. Endi kriminal almashinuvni ham gaplashaylik. Kriminal almashinuv shunday almashinuvki, siz yoki sizga kimdir nimadir beradi, siz esa hech narsa bermaysiz. Masalan, mijoz sizga pullarni to'liq berdi-da, lekin siz tovarni bermadingiz. Aldadingiz, aylantirdingiz, nimadir qildingiz-da, pulni bermadingiz, tovar bermadingiz, pulni ham qaytarib bermadingiz, tovarni ham bermadingiz. Buni kriminal almashinuv deyiladi. Bu eng yomon almashinuv. Va bunday almashinuv qilgan korxonalar juda katta zarar ko'radi. Katta zarar qanaqa ma'noda? Yuridik nuqtai nazardan ham zarar ko'rishi mumkin. Ko'chadan ham zarar ko'rishi mumkin, ko'cha bilan hal qilinadigan bo'lsa. Va diniy tarafdan ham bu yaxshi emas. Shuning uchun almashinuvning 4-chi usuli bor. Kutganidan ko'proq berish degan usuli bor. Bu almashinuvlar ichida eng zo'ri, eng yaxshisi, ya'ni kutgandan ko'proq berish nima degani? Ya'ni mijoz sizdan nimadir kutyapti. Masalan, deylik, tovarni vaqtida yetkazishni kutyapti.
aytilgan kiloda, aytilgan tonnada tovarni so'radi, o'sha tovarni berdingiz, aytilgan vaqtida yetkazdingiz, shu bilan birgalikda masalan oradan 2-3 kun o'tdi-da, yana qaytadan telefon qilib, hol-ahvol so'radingiz. Sizga yetkazgan tovarimizda qandaydir kamchiliklar yo'qmi? Xursandmisiz, rozimisiz bizning xizmatlarimizdan deb prosta so'radingiz. U mana shu narsani kutmagan edi, lekin siz kutganidan ko'proq narsa qildingiz. Umuman olganda kutganidan ko'proq berish deganda noto'g'ri tushunmaslik kerak. Misol deylik, 10 tonna yuk so'ragan bo'lsa, 20 tonna yuk berish degani emas. Kutganidan ko'proq degani muomalani chiroyliroq qilish bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin qaysidir bir joyda podarka berish bo'lishi mumkin. Mijozni ko'ngliga nima deydi? Xursandchilik kiritish degani. Shuni natijasida mijoz sizdan rozi bo'ladi. Shu joyga qaytib kelgisi keladi, o'zini qarzdor his qiladi. Mana shu joydan, mana shu korxonadan men o'zini qarzdor his qiladi, takror-takror kelishiga sabab bo'ladi. Shu bilan birgalikda sizni do'koningizni, ofisingizni, biznesingizni, xizmatlaringizni boshqalarga tavsiya qiladi. Hozir sizlarga 4 ta vaziyatni aytdim. Demak, teng almashinuv, kriminal almashinuv, qisman almashinuv va kutganidan ko'proq almashinuv. Endi siz hozir o'zingizning holatingizdan kelib chiqingki, o'zingizning biznesingizdan kelib chiqqan holda sizni korxonangiz bilan, ya'ni sizni sotuvchilaringiz, mijozlar bilan almashinuv qilish jarayonida qanday almashinuvlarga duch kelgan? Masalan, bo'lganmi sizda sizni tomoningizdan xatolik bo'lganda, shu natijasida sotuvchilaringiz qisman almashinuv qilgan. Va shu qisman almashinuv natijasida mijozlar ketib qolgan, xafa bo'lgan, norozi bo'lgan, shunga o'xshagan holatlar bo'lgan. Kimda shunaqa bo'lgan? Yoki navbarot, kutganidan ko'proq berganingiz sababidan mijoz shunchalik xursand bo'lganki, o'zi ham doimiy katta partiyada sotib oladi va boshqalarga ham tavsiya qilgan. Bormi shunaqa holatlar? Shular haqida yozinglar. Marhamat. Marhamat. Xo'p, kutgandan ko'p qanday voqea bo'lgan Mahmud Bekmuratov? Holatlarni yozinglar. Xo'p, menda bo'lgan deb bitdilar. Sovg'a qo'shib berganman va juda ham xursand bo'lgan. Yaxshi. Ergash va Umida, hamma do'konlarda bo'ladigan vaziyat menimcha. Aynan shu qanday vaziyat haqida gapiryapmiz. Hamma do'konlarda albatta bo'lishi mumkin. Faqat ayrim do'konlarda juda ko'p bo'ladi. Mijozni norozi qilish, mijozni ko'nglini og'ritish, mijozni kutganidan kamroq berish ko'p uchraydigan do'konlar bor. Shuning natijasida shunday do'konlar yopiladi. O'sha bizning do'konlarimiz yopilmasligi uchun, doimiy ishlashi uchun, filiallar ko'payishi uchun, mijozlar rozi bo'lib bizni tavsiya qilish uchun bizda yo teng yo kutgandan ko'proq almashinuv bo'lishi kerak. Shu holatlarni har kim o'zida yozsin. Demak, masalan yozibdilar. Dilmurod, har hafta aksiya qilamiz, masalan 99 mingdan 5 ta kiyim, juda zo'r. Demak, flomaster qo'shib beramiz. Yaxshi odam. Aytilgan paytdan kech qolsak, bonuslarimiz bor deganmiz degan debdilar. Juda yaxshi. Zo'r. Bonus berganman debdilar. Aha. Demak, har doim kutgandan ko'proq beramiz debdilar. Zo'r. Zo'r. Demak, kommentariylar juda aktiv, ishtirokchilar juda ham qiymatga ega, haqiqatan ham kommentariylar qoldirishyapti, rahmat sizlarga. Bizda aksiya kartalar bor, deyshyapti. Yaxshi. Zo'r. Demak, davom etamiz. Davom etamiz. Haqiqatan ham bir prinsip bor.
bu prinsipni juda ham katta kompaniyalar, muvaffaqiyatli kompaniyalar doimiy tarzda ishlatib kelishadi. Bu prinsip olishdan oldin ber deb nomlanadi. Ya'ni siz mijozga nimadir mijozdan nimadir olmoqchi bo'lsangiz, unga nimadir berish kerak. Va mana shu nimadir degan narsa mijoz uchun qiymatli narsa bo'lishi kerak. Ya'ni savdoni agar qaraydigan bo'lsak, aytaylik meva savdosi. Bozorda meva olmoqchi bo'lsangiz, agar sizga bir bo'lakcha bo'lib berishadi, yeb ko'ring deyishadi. Va yeb ko'rish natijasida siz ya'ni sizdan pulni olishdan oldin sizga nimadir berishyapti. Yoki kiyim-kechak do'konida hali sotib olganingiz yo'q, sizga berishadi, siz kiyib ko'rasiz. Undan keyin yoqsa agar keyin to'lov qilasiz. Bunda ham ko'ryapmizki, sizga birinchi berishadi, undan keyin olishadi. Bu prinsipni to'g'ri ishlatgan korxonalar hech qachon yutqizmaydi. Masalan, bir kompaniya bir kuni bir shunaqa holat bo'ldi. O'g'lim bilan bir do'konga kirdik. O'g'limga o'yinchoq olib bermoqchi edim. O'yinchoq ma bu dron. Uchadigan dron olib bermoqchi edim. Do'konga kirdik. Dron necha pul turadi? Falon pul turadi. Shuni bizga ishlatib bering. Ishlasa agar olamiz desa, agar aytayaptiki, yo'q deydi. Agar olaman desangizgina sizga ishlatib beraman deyapti. Maktabdan qanday qilib, agar ishlamasa ololmayman-ku uni? Yo'q deydi, agar haqiqatan ham olaman desangiz, unda ishlatib beramiz. Men aytdim, olsam ishlamasa nima bo'ladi? Yo'q, ishlaydi bu deyapti. Siz oling, ishlaydi bu. Bo'pti deyapman, mana pulim. Tochini olaman. Menga ishlatib bering bo'lmasa. Xulosa shunaqa suhbat bo'ldi. Buni nima uchun aytayapman? Sotish prinsipini bilmagan odamlar, ya'ni berishni bilmaydigan odamlar, faqat olaman deydigan odamlar juda katta yutqizishda bo'ladi. Va ko'pchilik holatda shunaqangi muomala qiladigan bo'lsa, siz qanday unga javob berardingiz? Masalan, tasavvur qiling, siz kiyim-kechak olmoqchisizlar, sizga aytsaki, kostyum olmoqchisiz. Siz aytayapsizki, bo'ldi, olmoqchiman, bitta kiyib ko'rsam bo'ladimi deyapsiz? Chunki razmeri, gavdamga turishini bilmoqchiman. Kiyib ko'rsam pulini to'layman deyotgan paytingizda sizga aytsaki, agar pulini to'lasangizgina kiyib ko'ring desa, siz qanday reaksiya qilgan bo'lardingiz va qanday javob bergan bo'lardingiz? Shuni yozinglar. Qanday nima qilardingiz? Demak, ko'nmasa olmayman deyapsiz. Malajets, Anvar, to'pa to'g'ri. Chiqib ketaman. Yaxshi, chiqib ketaman. U do'konga qaytmayman. Ketib qolaman boshqa joyga, deyishyapti. Ana endi qaranglar, mana shu joyda o'sha sotuvchi qanaqa almashinuv qildi biz bilan. Mana endi almashinuv haqida gapiramiz. Qanaqa almashinuv qildi mana shu joyda? Rahmat, ko'pchilik. Ko'pchilik qiladigan ish haqiqatan ham xafa bo'lib chiqib ketadi. Yashang, bu do'kondan qochadi debdilar. Tupatur. Xo'p, nima deb o'ylaysizlar? Mana shu holatda qanaqa almashinuv qilyapti? O'sha sotuvchi siz bilan, ya'ni siz klient, u sotuvchi qanaqa almashinuv qilyapti? Kriminal deyishyapti. Qisman kriminal. Zo'r, juda zo'r. Ana endi qaranglar. Endi tasavvur qiling, o'sha sotuvchi sizni sotuvchingiz bo'lsa. O'sha sotuvchi sizni sotuvchingiz. Endi siz o'sha sotuvchingizga oylik to'layib turibsiz, har oyda oylik to'lab turibsiz. Endi o'sha sotuvchi siz bilan ham almashinuv qilyapti. Siz unga oylik to'layapsiz, u sizga sotib berish kerak tovaringizni. Ana endi qanaqa almashinuv qilyapti? U siz bilan qanaqa almashinuv qilyapti? Qani? Ya'ni siz bilan sizni o'sha sotuvchingiz qanaqa almashinuv qilyapti? Hop. Kriminal. Hop. Kimdir teng deb yozibdi. Bilmadim qanday qilib teng deb hisoblayapsizlar. Siz birovga oylik to'lasangizda, u sotuvchingiz sizga mahsulot xizmatingizni sotib berish kerak bo'lsa-da, vobshe sotmasa. Qanaqa bo'ladi? Rozimisizlar shunaqa sotuvchilarni ishlatishga? Ya'ni sizning tovaringizni sotmaydi, lekin sizga pul to'lab turasiz. To'g'ri, kriminal bo'ladi.
Çünkü o mijozunu ketkazış bilen birgelikte o mijoz sizge doymi mijoz bölüşü mümkün edi. Her sefer gelip sizin mahsulot hizmetleri sotup oluşu mümkün edi. Siz juda katta klientini yok otken bölüşünüz mümkün. Bundan taşkarı o mijoz kança dostları, tanışları, uydagilerine tavsiye kılıp ularam gelişi mümkün edi. Endi o özyem kemaydı, buralarını hem opkemeyim. En yomonu ışı odam sizin boşkalarına yomon. Işı dükonga bormaylar degen manoda tavsiye verişi mümkün, yomon tavsiye verişi mümkün. Şunun neticesi de demek sizin korkunayız ve mahsulotları sotulması gibi opkeladı. Demek bundan gelip çıkadı ki oluştan olduğun bir prinsipini biz cori kılışımız gerek. Keliyle sizlere bir eksperiment hakkı da yapıp veremem. Eksperiment işteslam. Eksperiment aytayım mı? Bir tatkikot olup borulgen. Aynen bana şu temada. Oluştan olduğun bir teması da. Kimge kızık böyledigen böse plus koyunlar bitti. Plus. Bitti plus. Ha yaxşı. Devam ettiremiz. Hop karaylar. Özü bugünkü online treningimiz sizlere kızık böyle yaptım özü. Kimge kızık böyle ötken böse 3'te plus koyunlar. 3'te plus. Demek ki kızık böyle ötken böse 3'te plus koyunuz. Yaxşı. Demek devam ettiremiz. Eksperiment tatqiqot bilan sizlarni tanishtiraman. Tatqiqot quyidagicha. Bir olim aynan mana shu olishdan oldin ber prinsipini sinamoqchi bo'ladi. Va nima qiladi? Bir galereya tashkil qiladi, kartinkalarni galereyasi. Va o'sha galereyaga ikkita odamni kiritadi. Bu odamlarni vazifasi o'sha rasmlarni ko'rib baholash kerak bo'ladi. İkkita ishtirokchidan bittasi o'zini odami bo'ladi, bittasi o'sha haqiqiy ekzamindan o'tish kerak bo'lgan haqiqiy o'sha eksperimentda ishtirok etayotgan odam bo'ladi. Aslida maqsad kartinalarni ko'rish bo'lmaydi, u yerda boshqa narsa bo'ladi, hozir aytib beraman nima bo'ladi. Xullas, bu ikkita odam kiradi, o'sha galereyaga kiradi. Rasmlarni kuzatishadi, rasmlarga baho berishlari kerak bo'ladi. Rasmlarga baho berishadi boshqa bo'ladi, tanaffus bo'ladi o'rtada. O'rtada tanaffus bo'lgan payt 2 daqiqalik tanaffusda o'sha ishtirokchilardan bittasi, ya'ni o'zini odami bo'lgan bittasi tashqariga shunday chiqadi-da, ikkita kola olib keladi. Ikkita kola olib keladi. Ichkariga kiradi. Aytadiki, "Men deydi, shu galereyani tashkilotchilardan so'radim. Kola olsam maylimi dedim, ruxsat berdi. O'zimga ham oldim, sizga ham ilindim." deydi-da, bitta kolani beradi. Sherigiga beradi. Xullas galeriya ko'rib chiqiladi. Bu tugagandan keyin o'sha o'zini bo'lgan odami haqiqiy eksperimentda ishtirok etayotgan ishtirokchiga aytadi. "Men deydi, bilet sotaman" deydi. "Lotereya biletlari sotaman" deydi. "Sotib oling" deydi. Ya'ni taklif qiladi, biletlarni taklif qiladi. U ishtirokchi buni biletlarni sotib oladi. Keyin eksperiment davom etadi. İkinci partiya odamlar kiritiladi. İkinci partiyada xuddi shunaqa holat, ikinci partiyaga odamga yana boshqa odam kiradi. U ham o'sha galereyada rasmlarni ko'radi. Bu yana 2 minutlik, 2 daqiqalik tanaffusga chiqadi. Endi kola olib kelmaydi. Prosta chiqadi, prosta qaytib kiradi, tamam. Hech narsa qilmaydi. Va yana shu nima tugagandan keyin o'zini sherigiga "Men deydi, bilet sotaman" deydi. "Lotereya sotib oling" deydi. Xullas bu jarayon juda ko'p davom etadi. Xuddi shunaqangi odamlardan bir nechtasini chaqirishadi, bir nechtasi bilan mana shunaqa kimgadir kola beradi, kimgadir kola bermaydi. Har safar ishtirokchilar yangi-yangi ishtirokchilar bo'ladi. Keyin shu eksperimentni oxirida har bir ishtirokchidan shu ikkita ishtirokchi bo'ladigan bo'lsa, haqiqiysidan so'rovnoma o'tkazishadi. O'sha kola olib kelgan odam haqida qanday fikrdasiz? Deb hamma ishtirokchilardan so'rashadi. Kimdir yaxshi deydi, kimdir yomon deydi. Umuman eksperimentni yakunida shu narsa aniq bo'ladiki, o'sha o'zini odami bo'lgan, kola olib kelgan odam kimlarga kola bergan bo'lsa,
O'sha odamlar 2 barobar lotereyani ko'proq sotib olgani aniq bo'ladi. Ya'ni olishdan oldin bir prinsipi ishlayotganini ko'rsak bo'ladi. Ya'ni Coca-Cola'ni bergan odamlar lotereyani kola bermagan odamlarga nisbatan 2 barobar ko'proq sotib olgani aniq bo'ladi. Va bu yerda o'sha so'rovnomada kola bergan odamga nisbatingiz qanaqa, fikrlaringiz qanaqa deganda ayrimlar yomon degan joylari bor, yaxshi degan joylari bor. Yomon va yaxshi deganiga qaramasdan kola bergan odamlar ular men undan qarzdorman degan fikrda ong ostida shunaqangi fikr bo'lgan ularda. Shuning natijasida ularning biletini 2 barobar ko'proq sotib olgan. Xo'p, endi bu tadqiqotdan nimani tushundingizlar? Har kim o'zining fikrlarini yozsin. Bu tadqiqotdan nimani tushundingizlar, qani? Marhamat, fikrlarni yozamiz. Bu tadqiqotdan nimani tushundingizlar? Qarzdorlik xususiyatini oshiradi, zo'r. Sizning o'zingiz ham olishdan oldin berish qoidasiga amal qilyapsiz. Rahmat, Anvar. Sezayotganingiz uchun o'tkir fikrli ekanligingiz uchun rahmat. Demak, avval berish kerak deyishyapti. Rahmat. Qarzdorlik bersang olasan, zo'r. Olishdan oldin ber, yaxshi. Xo'p, Rustam aytibdilar, kamroq savol bering debdilar. Xo'p, o'zi mayli fikrlaringizni bilmoqchiman, hurmatli ishtirokchilar. O'zi bu hozir sizlar bilan ikki xil variantda darsni olib borishimiz mumkin. Birinchisi, men faqat gapiraman, siz faqat eshitasiz. Bu birinchi variant. Ikkinchi variant, siz bilan kak suhbat tarzida olib boramiz. Men orada savol beraman, siz savolga javob berasiz, darsni davom ettiraman, yana savol beraman. Qaysi variant sizlarga ma'qul? Agar savol-javob formati sizlarga ma'qul bo'lsa, ikkita plus qo'yinglar. Agar faqat men gapiraman, sizlar faqat eshitadigan bo'lsangiz, bitta plus qo'yinglar. Shunga qarab davom ettiramiz. Demak. Ikkita pluslar ko'paydi. Endi hamma odamga nima deydi? Yoqadigan darajada qilib bo'lmaydi, kimgadir sovuq yoqadi, kimgadir iliq yoqadi, kimgadir issiq yoqadi. Xo'p, demak, ko'pchilik ikkita plus bo'lgani uchun demak, shu tarzda davom ettiramiz. Bitta plus qo'yganlar xafa bo'lmanglar. Hammalaringizni ko'ngillaringizni olib bo'lmaydi. Bizni hozir nechta ishtirokchi ko'p kuzatyapti? Bu bir. Demak, 300. Demak, davom ettiramiz. Endi biz mahsulot va xizmatlarimizni sotishni xohlar ekanmiz. Bizning eng katta qurolimiz bu ishontira olishimiz. Sotuv bo'lishi uchun eng muhim narsa bu mijozni ishontira olishimiz. Sotuv bo'lishi uchun juda ko'p narsalar kerak aslida. Misol deylik, mahsulotni yaxshi bilishingiz kerak. Raqobatchilaringizning narxi, sizning narxingiz rol o'ynashi mumkin. Sotuv bo'lishi uchun qay tarzda siz mijozning ehtiyojini aniqlayotgan bo'lishingiz, assortimentingiz, yana boshqa narsalar deyishingiz mumkin. To'g'ri gapingiz. Aslida ularni eng tepasida turadi bu ishontira olishingiz. Qay darajada mijozni ishontira olishingiz savdoingizga, sotuvingizga to'g'ridan to'g'ri ta'sir qiladi. Ana endi ishontirish uchun esa bilishimiz kerak 3ta narsaga ishontirishimiz kerak. Birinchi ishontirish kerak bo'lgan narsa bu aynan siz taklif qilayotgan mahsulotni sotib olishlarga ishontira olishingiz. Ya'ni siz nimadir sotasiz, misol deylik, kir yuvish mashinasini sotasiz. Kir yuvish mashinasini brendlar juda ko'p. Samsung bor, LG bor, Artel bor, yana boshqalar bor. Va har bittasini konfiguratsiyasi bor. Bittasi 3 kiloli, bittasi 5 kiloli, bittasi 6 kiloli, bittasi ruchnoy, bittasi avtomat, bittasi polavtomat. Modellarni hammasini hisob-kitob qilib chiqsangiz, bir 300 xil model chiqadi. Va klient sizning oldingizga keldi, u bilan suhbat qildingiz, undan savollarni so'radingiz. Aynan unga mos keladigan variantini taklif qildingiz, tanlab berdingiz. Masalan, qishloq joyda turar ekan, svet o'chganda ham, boshqasiga ham ishlaydigan modelni tanladingiz. Kilosi ko'proq oladiganini tanladingiz. O'sha joyda buzilib qoladigan bo'lsa, garantiyaligini berdingiz. O'sha territoriyada buzilib qolsa, servis sentri borini tavsiya qildingiz, misol deylik. Siz aynan o'sha model mos kelishini unga ishontira oldingiz. Bu birinchi ishontirishimiz kerak bo'lgan narsa. Ikkinchi ishontirish kerak bo'lgan narsa aynan mahsulotni sizdan olishga ishontira olishingiz kerak.
Yani tavarını işontirdiniz, endi sizge işonuş gerek. Aynen sizden onuş gerek. Mesela sizge işonmasa tavarın olması değil mümkün. Tavar zor buluş mümkün. Lekin sizge işonmasa tavarını satıp olmaydı. Mesela tasavvur kuleyler. Lölü kese de sizlerge iPhone sotaman dese. Olar mı diziler? iPhone'a işonasıyla, lekin lölüge işonmaganı için siz onun mahsulotunu satıp olmagan bulandınız. Şu noktayı nazardan ikinci işontiriş gerek bugün derse aynen sizge işonuş gerek. Sizni profesyonel ekanligingizga, aldamay o'tganligingizga, haqiqatan ham ekspert ekanligingizga, taklif qilayotgan tovar va mahsulotlaringiz haqiqatan ham foydali ekanligiga, korxonangizni haqiqatan ham ishlab chiqaruvchi ekanligingizga, agar ishlab chiqaruvchi bo'ladigan bo'lsangiz, ishontira olishingiz kerak. Boshqalardan ko'ra afzallik, ustunlik taraflaringiz, boshqa raqobatchilaringizdan nisbatan siz yaxshi ekanligingizga ishontira olishingiz kerak. Agar ishontira olmasangiz, nima bo'ladi? Siz ishontirdingiz, shuncha vaqtingizni sarfladingiz, shu mahsulot zo'r ekanligiga ishontirdingiz-da, lekin aynan sizdan olishga ishontirmasangiz, u do'koningizdan chiqadi, raqobatchingizning do'koniga boradi, o'sha do'kondan oladi. Sizning ofisingizdan chiqadi, raqobatchingizning ofisiga boradi, o'sha yerdan oladi. Sizning saytingizdan chiqadi, boshqa saytga kiradi, o'sha yerdan topadi, o'sha joydan sotib oladi. Shunday ekan, shundan kelib chiqadiki, biz birinchidan mahsulotga ishontirishimiz kerak, ikkinchidan aynan bizdan olishga ishontirishimiz kerak va uchinchidan bu ham juda muhim. Ishontirish kerak bo'lgan joylardan biri aynan hozir olishga ishontirish kerak. Ya'ni aynan hozir olishga nima bilan ishontirsa bo'ladi? Bo'lishi mumkin, dostavkangiz bo'lishi mumkin. Agar hozir buyurtma beradigan bo'lsa, dostavka qilishingiz mumkin. Chegirmalaringiz bo'lishi mumkin. Agar hozir oladigan bo'lsa, yaxshigina chegirmalaringiz bo'lishi mumkin. Shunga o'xshagan qandaydir mijoz uchun juda qiymat beradigan, foyda tarozisida og'ir keladigan narsalarni taklif qilish kerak. Shuning natijasida mijoz va o'sha xaridorlaringiz sizning mahsulotlaringizni xarid qiladi. Xo'p, Husan yozibdilar, bozorda sotuvchilar nima qilib bo'lsa ham ishontirsa bo'ldi degan ekanlar. Haqiqatan ham bor shunaqa odamlar. Yolg'onni aralashtirib, har xil hiylalar qilib tavar aldab, kamchiliklarni aytmasdan sotib, shunga o'xshagan holatlar bo'ladi. Bu bunda almashinu qanaqa almashinuga kiradi. Misol deylik, mijozni aldab sotayotgan bo'lsa, tovarida bunaqa xislatlar yo'qdi, lekin o'sha xislatlar bor deb sotadigan bo'lsa, qanaqa almashinu qilayotgan bo'ladi? Rahmat sizlarga. Aldasa uzoqqa bormaydi debdilar. Juda ham to'g'ri aytibsiz. Rahmat sizlarga. Juda ham to'g'ri. Kriminal ishi debdilar Baxtiyor. Haqiqatan ham shunaqa bo'ladi. Xo'p, davom etamiz. Davom etamiz. Biz bugun sizlar bilan sotuvda psixologiyaga doir qismlarini ko'rib chiqyapmiz. Bir odamlarda shunday bir tushuncha bor. Qimmat narsa yaxshi narsa degan tushuncha bor va shu bilan birgalikda arzon narsa yomon narsa degan tushuncha bor. Ya'ni buni nima desak bo'ladi? Stereotip desak bo'ladi. Shu fikrga qanday qaraysizlar? Ya'ni ayrim payt odamzod shunaqa o'ylaydiki, qandaydir narsa qimmat degan narsani eshitsa, demak, qimmat narsa sifatli ekan degan fikrga boradi. Va ayrim sotuvchilar bundan foydalanadi, tovarni oladi, prosta narxini qimmatroq qilib qo'yadi, 2 barobar, 3 barobar qilib. Nima deb o'ylaysizlar, fikrlaringiz? Marhamat fikrlaringizni aytinglar. Demak,
Ha shunaqa bor debdilar tovarni. Xiliga qarab baho berishadi. Aha. Sifat muhim debdilar. Bu odam psixologiyasi haqida gapiryapmiz. Ayrim odamlarda shunday stereotiplar bor, shunday fikrlar o'rnashib olgan. Demak, qimmat bo'ladigan bo'lsa yaxshi degan fikr bor. Yoki arzon bo'ladigan bo'lsa bu demak sifatsiz degan tushuncha bor. Misol deylik, sizlar hozir butiklardan kiyinayotgan misollar 100 dollarlik narsalar Turkiyada 10 dollar turadi. 15 dollar, 10 dollar, 15 dollar turadigan joylar bor. Masalan, bundan kelib chiqadiki, hamma vaqt ham qimmat narsa yaxshi narsa degan emas va hamma vaqt ham arzon narsa degan yomon degan emas. Bu tushunchani ham tushunib olish kerak. Yana bir tushuncha bor odamlarda, yana bir fikr bor odamlarda. Agar hurmatli kishi qandaydir fikr bildirgan bo'lsa, bu to'g'ri degan fikr bor odamlarda. Ya'ni sizlar taniydigan, sizlar hurmat qiladigan qandaydir odamlar bor. Ayrim odamlar ashulachilarni hurmat qiladi. Demak, o'sha ashulachilar, ayrim odamlar aktyorlarni hurmat qiladi, o'sha aktyorlar. Ayrim odamlar davlat organlarida ishlaydiganlarni hurmat qiladi. Ayrim odamlar kuchli qandaydir tadbirkorlarni hurmat qiladi. Va ular tomonidan qandaydir fikrlar aytilgan bo'lsa, agar siz o'sha odamni hurmat qiladigan bo'lsangiz, psixologik nuqtai nazardan ko'pchilik odamlar o'sha odamning fikri to'g'ri degan fikrda bo'lishadi. Va bilaylikki, ham va ham mashhur odamlar, qandaydir hurmatga ega odamlarning gaplari ham va ham to'g'ri bo'lavermaydi. Buni ham hisobga olishimiz kerak. Masalan, Michael Jackson haqida gapiradigan bo'lsak, Michael Jackson Pepsi kompaniyasini bir rolikida syomka qilinadi. Syomkaga tushadi. Reklama rolikida syomkaga tushadi. O'sha payt Michael Jacksonga 1 million dollar berishadi. Bitta shu rolikka chiqib Pepsi'ni o'sha rolikida ichib o'yinlashi uchun. U rolikda chiqqandan keyin bu juda ham ancha bo'lgan bu voqeaga. Bu narsa amalga oshgandan keyin Pepsi'ning savdosi juda ham oshib ketadi. Va Michael Jackson hayotida Pepsi ichmagan ekan. Bundan kelib chiqadiki, lekin odamlar o'sha Michael Jacksonni ko'rib, Pepsi'ni ko'rib yanada ishonishiga ta'sir qilganda va savdo hajmi oshishiga sabab bo'lgan. Keyingi yili 20 million dollarga Michael Jacksonni yana qaytadan o'sha rolik syomka qilishga chaqirishadi. Shunaqa holatlar bo'lgan. O'sha uchun bundan kelib chiqadiki, agar hurmatli kishi qandaydir fikr aytadigan bo'lsa, bu ham va ham to'g'ri degani emas. Buni tushunib olaylik. Demak, buni siz bu tarafga ham bu tarafga ham foydalanishingiz mumkin. Biz bugun sizga umumiy ma'lumotlarni beramiz. Sizlardan iltimos, talab, biz beradigan ma'lumotlarni faqat yomon yo'lda ishlatish kerak emas. Buni tushunish kerak. Yaxshi tomonda ishlatish kerak, yomon yo'llarda ishlatmaslik kerak. Yana bir tadqiqot bilan sizlarni tanishtirmoqchiman. Kontrast prinsipi degan narsa bor. Hozir o'zi og'zi qiyshiq bo'lsa ham boy gapirsin degan maqolni aytibsiz, juda ham to'g'ri. Xo'p, davom etamiz, ha? Xo'p, demak, davom etamiz. O'zi darsimiz ma'qul bo'lyaptimi sizlarga, ishtirokchilar? Plus qo'yamiz. Ma'qul bo'layotgan bo'lsa, bitta plus qo'ysangizlar ham bo'ladi. Marhamat. Michael Jackson'ın ishtirokidagi reklama roligi ish beribdi-ku debsiz. Biz ish bermaydi demayapmiz, biz ish beradi deyapmiz.
Biz ham shuni aytyapmiz. Ya'ni qandaydir ishonchli odamlar qandaydir fikrlarni gapiradigan bo'lsa, odamlar ishonadi unga. Lekin hamma va ham ularni aytgan gapi rost degani emas. Shuni aytyapmiz. Xo'p, davom etamiz. Pluslar juda ko'p bo'ldi. Sarafan marketing haqida tushuncha bering degan ekansiz. Bugun darsimiz sotuv psixologiyasida bo'lgani uchun balkim keyinroq savol-javob qismida balkim beramiz. Xo'p, davom etamiz. Demak, kontrast prinsipi quyidagicha. Sizning oldingizda hozir 3 ta chelak turibdi. Demak, chap tarafda sovuq chelak, ichida suv bor, sovuq suv bor. O'ng tarafdagisida issiq suv, o'rtadagisida iliq suv. Ikkita qo'lingizni shu bittasini sovuq suvga, bittasini issiq suvga tiqsangiz, ozgina ushlab tursangiz, chap qo'lingiz muzlaydi, o'ng qo'lingiz qizishni boshlaydi issiqlikdan. Keyin bu ikkalasini olib, ikkita qo'lni ko'tarib, iliq suvga tiqsangiz, nima bo'ladi? Shunda sovuq suvga tiqqan qo'lingiz iliq suvga tiqqan paytida xuddi issiq suvga solganday his qilasiz. Va o'ng qo'lingiz esa issiq suvdan iliq suvga tiqqan paytida xuddi muzdek suvga tiqqanday his qilasiz. Bo'lmasa bir xil suv, bitta suvda qo'lingizni tiqyapsiz, lekin chap qo'lingiz issiqlikni his qiladi, o'ng qo'lingiz salqinlikni his qiladi. Buni kontrast prinsipi deyiladi. Va bu prinsipni hayotda qanday qo'llasa bo'ladi? Keling shu haqida gaplashamiz. Demak, kontrast prinsipini keling tushuntiramiz. Qanaqa ishlaydi bu? Ya'ni bu prinsipdan quyidagi narsalarni olsak bo'ladi. Agar mijoz bilan ishlayotgan payt sizning do'koningizga mijoz kirib keldi. Sizdan mahsulot so'rayapti. Masalan, aytaylik, sizning do'koningizdan nimadir sotib olmoqchi. Keling, misol tariqasida olamiz. Futbolka sotib olmoqchi va kostyum sotib olmoqchi. Demak, kostyum sotib olmoqchi hamda shu bilan birgalikda futbolka sotib olmoqchi. Futbolka is, aytaylik, $30 turadi. Kostyumingiz juda ham qimmat kostyum, aytaylik $500 turadi. Savol sizlarga. Qaysidan boshlaymiz? Ya'ni qimmatni sotasizmi yoki arzonni sotasizmi? Nimadan boshlaysiz? Va nima uchun bunday qilasiz? Har kim yozsin o'zining fikrini. Siz birinchi qimmatni sotasizmi yoki arzonni sotasizmi? Fikrlaringizni yozinglar. Marhamat. Va nima uchun bunaqa qilishingizni yozing. Nima uchun arzondan boshlamoqchisiz? Nima uchun qimmatidan boshlamoqchisiz? Marhamat, yozamiz. Xo'p, sababini yozamiz endi. Nima uchun siz arzonini birinchi futbolkani sotib, keyin kostyum sotmoqchisiz? Yoki naborot. Marhamat. Marhamat, hozirgi holatga izoh beramiz. Xo'p, Bekzod aytayaptilar, birinchi qimmatini, chunki risk kamayadi debdilar. Baxtiyor aytayaptilar, qimmatini sotaman, arzonini bonusga beraman. Aha. Demak, Muharram aytayaptilar, arzonini sabab bu summani berishga qiynalmaydi deyaptilar. Arzonu tez sotiladi, talabga qarab debdilar. Qimmatini sotib, keyin arzonini sotaman. Bahodir, nima uchun aynan shunday qilasiz? Sababini aytinglar, sababini. Men hozirgi bergan savolimga gina javob beringlar, boshqa narsalarni yozmanglar. Qimmatida oborot ko'p bo'ladi.
qimmatini sotib arzonini taklif qilish. Qimmatini sotamiz. Xo'p, nima uchun? Yaxshi muomalaga qo'pol javob qaytaradigan mijozlarga ko'p shunda nima qilaylik? To'xtalar, bu savollarni o'z bermaymiz. Biz hozirgi temamizdan o'z chetga bo'lmasa qochib ketamiz. Men qimmatni tez sotaman debdilar Shavkat. Xo'p. Endi qaraylar, psixologik nuqtai nazardan, psixologik nuqtai nazardan mana aytibdi, qimmatini sotaman, keyin arzon taklif qilaman. Mana hozir o'zlaringiz tasavvur qilib ko'ringlar. O'zlaringiz tasavvur qilib ko'ringlar. Biron bir holatni, xuddi shunaqa holatlar bo'lganini bir eslab ko'rishlaringiz mumkin. Agar siz kostyum hamda futbolka olaman dediniz, agar mijozga qimmat narsa birinchi o'rinda taklif qilinsa, qimmat narsani olishga ko'nadigan bo'lsa, hozirgina kontrast prinsipi haqida gapirdik. Ya'ni qo'lni tiqdi, qo'lni tiqqandan keyin iliq suvga tiqqandan keyin bitta qo'li boshqacha his qilyapti, ikkinchi qo'li boshqacha his qilyapti. Nima uchun desangiz agar, chunki undan oldingi vaziyatga bog'liqligini ko'ryapmiz. Undan oldingi vaziyat qanaqa bo'lgan bo'lsa, undan keyingi vaziyat o'zgarishiga olib kelyapti. Bundan kelib chiqadiki, agar odamga qimmat narsani taklif qilganingizdan keyin agar uni sotib oladigan bo'lsa, undan keyin arzon narsani taklif qiladigan bo'lsangiz, uni narxi juda ham kichkina deb ko'rinadi. Psixologik nuqtai nazardan katta narsaga rozi bo'lgan odam kichik narsa juda ham oddiy rozi bo'lishi. Lekin kichik narsaga rozi bo'lgan odam katta narsaga rozi bo'lishi ehtimoli kamroq. Ya'ni bir bu qoidani, bu psixologik bir holatni bir teskarisi ishlagan bir holatni aytib bermoqchiman. Bir aviakompaniya bir joyda aviakompaniyada shunaqa narsa bo'lgan ekanki, bir davlatdan bir davlatga uchib borish kerak bo'ladi bir joyda aeroportda. Shunaqa holat bo'ladiki, reys kechiktiriladi. Ya'ni reys qoldiriladi. Reys kechiktirilgani sababidan o'sha aviakompaniya e'lon yozadi. E'lon yozadiki, kim kechiktirgan reys bilan uchib boradigan bo'lsa, har biriga 10 ming dollardan beramiz degan e'lon yozadi. Endi bu albatta hazil e'lon bo'ladi. Hazil e'lon bo'lgandan keyin odamlar bu hazilni ko'radi, hazil e'lonni ko'rgandan keyin undan keyin haqiqiy agar keyingi reys bilan uchib boradigan bo'lsa 200 dollardan beramiz degan ma'noda e'lonni o'zgartirgandan keyin juda ham kam odamlar bu e'longa javob berishadi. Ya'ni keyingi reys bilan uchmaymiz deyshadi. Keyin aviakompaniya mayli 300 dollar beramiz deydi. Unda ham ko'nishmaydi. 500 dollar beramiz deyshanda va qanchadir klientlarni ushlab qolishlariga sabab bo'ladi. Va mana shu joyda agar aviakompaniya agar boshqa reys bilan uchsangizlar, masalan 50 dollar bonus sifatida beramiz deb turib, keyin 50 dollar emas, 200 dollar beramiz deganda edi. Aynan mana shu kontrast prinsipini ishlatgan bo'lardi. Kim tushundi o'zi kontrast prinsipini? Salgina qiyin aytgan bo'lishi mumkin. Kim tushundi? Tushungan bo'lsa, tushundim deb yozinglar. Kim tushungan bo'lsa, tushundim deb yozinglar. Chotki tushundim degan ekanlar bor ekan. Tushundim. Yaxshi. Demak, agar tushunmagan bo'lsangiz, tushunganlardan so'rab oling. Tushunganlar kommentariyda qanday tushunganingizni shunday qisqa so'z bilan yozsangiz, sargina tushunmaganlar tushunib oladi. Xo'p, davom etamiz.
Xo'p, davom etamiz. Davom etamiz. Agar tushunmagan bo'lsangiz, salgina keyinroq misollarni tushunasiz. Demak, endi aynan sotuvda mijozlar bilan ishlayotgan paytda bu telefondagi suhbatlar bo'lsin, bu uchrashuvdagi suhbatlar bo'lsin, ishlatish mumkin bo'lmagan so'zlar bor. Chunki bu so'zlar sotuv amalga oshmasligiga ta'sir qiladi. Mijozda noto'g'ri taassurotlar paydo bo'lishiga ta'sir qiladi. Miyasida qaror qabul qilishida sizni foydangizga emas, sizni zararingizga qaror qabul qilishiga sabab bo'ladigan so'zlar bu. Keling, o'sha so'zlar bilan birma-bir tanishaylik. Demak, qanday so'zlar? Kelinglar birma-bir ko'rib chiqamiz. Qanday so'zlar bor? Bu so'zlarni ishlatish mumkin emas. Masalan, kechirasiz degan so'z. Telefon suhbatlarida juda ko'p shu narsani ko'ramiz. Uchrashuvlarda ham xuddi shu narsa bo'ladi. Kechirasiz, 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 kechirasiz. Birinchidan, siz hech qanday ayb qilganingiz yo'qki, kechirim so'rashingiz uchun. Qachonki siz kechirim so'rayapsizmi, siz on ostingizda siz undan ko'ra uni oldi qandaydir aybdor o'zini his qilyapsiz va u ham kechirasiz degan paytingizda u o'zini bilmagan holda sizdan ko'ra balandroq tutishiga sabab bo'ladi. O'sha uchun ayb qilganingiz yo'qmi, kechirim so'ramaymiz. Kechirasiz so'zini o'rniga boshqa narsa toping. O'zingizni pasaytiradigan narsani o'rniga boshqa narsa topish kerak. Yana bir keyingi bir jumla bor. Bezovta qilmadimmi? Demak, bezovta qilmadimmi degan yana bir tushuncha bor. Tasavvur qiling, masalan, siz korxonangizdan mijozga telefon qildi va unga aytyapti: "Sizni kechirasiz, sizni bezovta qilmadimmi?" deyapti. Ya'ni, qachonki siz bezovta qilmadimmi, bezovta qilmadimmi degan paytingizda siz mijozga aytyapsizki, "Men senga qo'ng'iroq qilyapman, seni bezovta qilmoqchiman." Va nima deb o'ylaysiz, sizga yoqadimi kimdir sizga o'z telefon qilib turib sizni bezovta qilsa? Sizni ong ostingizda, mijozni ong ostida kimdir mana o'z bezovta qiladi degan fikr bo'ladi. O'sha uchun bezovta qilmadimmi degan so'zni almashtiramiz. Masalan, nima deyishimiz mumkin? Bezovta qilmadimmi o'rniga 2 daqiqa vaqt ajrating deyishingiz mumkin. Bezovta qilmadimmi degan so'zdan ko'ra yaxshiroq so'z va sizni darajangizni, obro'yingizni tushirmaydigan so'z. Sizni aybdor qilib ko'rsatmaydigan so'z. Davom etamiz. Gaplashishga vaqtingiz bormi degan so'zni ishlatamiz. Masalan, shunaqa holatlar bo'ladi. Sotuvchilaringiz telefon qilishi mumkin. Telefon qiladi-da, telefonni kimdir ko'tardi, o'sha klient telefonni ko'tardi, unga so'rashadi. Gaplashishga vaqtingiz bormi? Gapirishga vaqtingiz bormi deydi. Bu savolni berish joyi bor va joyi bo'lmagan joylari bor. Masalan, yangi mijozga telefon qilayotgan bo'lsangiz, sizni bilmaydi, tanimaydi. Unga bu savolni berishingiz noto'g'ri, sababi sizga aytadiki, "Yo'q, vaqtim yo'q" deydi. Va telefonni qo'yasiz, keyin yana telefon qilasiz, "Yana vaqtim yo'q" deydi. Mana shunaqa jarayonlar cho'zilib ketadi. Agar telefonni ko'tardimi, vaqti bo'lmaganda ko'tarmagan bo'lardi. Demak, u bilan gaplashish kerak. Agar sizning mijozingiz doimiy mijoz bo'lsa, anchadan beri tanish bo'ladigan bo'lsa, mahsulot xizmatlaringizni anchadan beri sotib olib kelayotgan bo'lsa, unda buni ishlatishingiz mumkin. Unda telefon qilasiz, "Akmal aka, assalomu alaykum. Falon korxonadan falon menejerman. Hozir gaplasha olasizmi, vaqtingiz bormi?" degan ma'noda, demak, so'rashingiz mumkin bo'ladi. Yana bir keyingi bir so'z. Bu qimmat emas degan fikr. Ya'ni mijozga qandaydir mahsulot, xizmat, tovarlaringiz haqida gapirib berdingizda, u
sizga e'tiroz bildirdi. Aytdiki, masalan, qimmat ekan dedi. Biz ko'pchilik sotuvchilarni o'sha paytda kuzatamiz. Sotuvchilarga qimmat deb e'tiroz bildirgan paytda, "Yo'q, qimmat emas bizning tovarimiz. Yo'q, qimmat emas" degan ma'noda mijozni e'tiroziga rad etadi. Uni e'tirozini rad etadi. Mijozni gapiga gap qaytaradi. Va bu ham noto'g'ri so'zlardan biri hisoblanadi, chunki siz mijozni jahlini chiqarishga olib kelasiz. Uni gapini hurmatsizlik, uni gapini pisan qilmayotganingizni bildirasiz. Uni gapini yolg'onsan gapiryapsan degan ma'nodagi tushunchaga uni kelishiga sabab bo'ladi va jahli chiqadi, xafa bo'ladi va sizning mahsulotingizni olmoqchi bo'lgan taqdirda ham endi olmang. O'sha uchun ham mijoz e'tiroz bildirgan paytda psixologik nuqtai nazardan uni xafa qilmasligimiz kerak. Uni fikriga qo'shilish mumkin. Masalan aytish mumkin. Bir qarashda haqiqatan ham qimmat ko'rinishi mumkin. Va suhbatingizning davomida qimmatmasligini tushuntirib berishingiz mumkin, chunki biz aytdikki, sotuvda eng muhim narsa ishontira olish. Va qimmatmasligini faktlarini keltirishingiz kerak bo'ladi. Keyingi so'zlardan biri bu yo'q degan so'z. Mijozdan nimadir so'radimi, unga yo'q degan so'zni ishlatmang. Yo'qni o'rniga boshqacha variant toping. Arzon qilasizmi? Yo'q. Dostavka bormi? Yo'q. Yangi tovar kelganmi? Yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Shunda nima qilish kerak? Masalan, arzon qilasizmi deganga yo'qni o'rniga qanday javob bersangiz bo'ladi? Bizda hozir chegirmalar davri tugadi. Agar yana chegirmalar davri agar ochiladigan bo'lsa, sizga xabar berishimiz mumkin. Bo'ladimi shunday qilsak? Javob berishim mumkin shuna. Yangi assortiment bormi? Yoki qizil ko'ylak bormi? Yo'q demaymiz-da. Aytishingiz mumkin, aynan qizil ko'ylak ranglari tugagan ekan. Sizga aynan qizil kerakmi yoki boshqacha yanada chiroyliroq ranglar bo'ladigan bo'lsa, tavsiya qilsam bo'ladimi? Prosta so'zni to'g'ri tanlash kerak, chunki yo'q degan so'zni u yerda juda ham katta negativ kuch bor, yo'q degan so'zda. O'sha uchun yo'q degan so'zni ishlatmaymiz. Xo'p, keyingi so'z siz bilmaysiz. Ya'ni mijozga hech qachon siz bilmaysiz degan so'zlarni ishlatmaymiz. Ya'ni siz bu gapingiz bilan sen bilmaysan, men bilaman degani. Sani aqling yetmaydi, mani aqlim yetadi degani. Sani aqling noqis, men juda aqlliman degani. Hech qachon mijozni kamsitmaymiz. Hech qachon mijozga siz bilmaysiz degan gaplarni ishlatmaymiz. Keyingi so'z bilmayman degan so'z. Ya'ni mijoz sizning oldingizga keldi, sizdan nimadir so'rayapti, siz aytasizki bilmayman. Bu tovar Xitoynikimi, Turkiyanikimi bilmayman. Chegirma berasizlarmi yo'q, bilmayman. Tovar qachon keladi, bilmayman. Va bu so'z mijozni xafa qiladi, chunki sizni professional deb bildi, sizni ishini mutaxassis deb bildi va sizning oldingizga kelib sizdan so'rayotgan paytda bilmayman desangiz, uni xafa qilasiz. Lekin shu joyda bilmagan narsangizni bilaman deish ham noto'g'ri bo'ladi. Agar siz aytasizki, ha bilaman desangiz, u ishchi nimadirlarni gapiradigan bo'lsangiz, bu ham yaxshilikka olib kelmaydi. Mijozni xafa qiladi, yolg'on gapirishingizga to'g'ri keladi. Bu joyda nima qilamiz? Bu joyda masalan aytayaptiki, sizda mana bunaqa tovar bormi? Hozir shu tovarimiz bormi yo'qligini men aniqlashtirib beraman, sizga qayta qo'ng'iroq qilaman deysiz mumkin. Yoki aytasizki, qandaydir vaziyat tushib qoldingizda, aytishingiz mumkin. Bunday holat bizda hali uchramagan edi. Mayli, men siz uchun rahbarimizdan so'rab, buni sizga aniqlashtirib beraman. Hozir 2-3 daqiqada qaytib qo'ng'iroq qilsam bo'ladimi? Degan ma'noda chiroyli muomala qilsa bo'ladi. Va bilmayman degan so'zni o'rniga chiroyli qilib almashtirsak bo'ladi. Yana bir qo'pol so'zlardan biri olasizmi o'zi degan savol. Masalan, qandaydir do'konga kirdingiz, qandaydir joyga kirdingiz, tovarlarni ko'rdingiz, aylandingiz, kiydingiz, so'radingiz, variantlar ko'p savollar berdingiz. Keyin sotuvchilarning ensasi qotishni boshlaydi va savol beradi. O'zi olasizmi o'zi, pulingiz bormi o'zi degani. O'zi puling yetadimi degan ma'nodagi bir qo'pol gap. Bu ham o'sha sotuvchini xafa bo'lishiga, bu qo'polligidan, bu do'kondan chiqib ketishiga sabab bo'lishiga olib keladi. O'sha uchun sotuvga salbiy ta'sir qiladigan so'zlarni ishlatmaymiz. Hurmatli ishtirokchilar, yana qanday so'zlarni siz bilasiz? Bu shunday so'zlarki,
aytaylik mijozga yoqmaydi. Sizga aynan siz kak mijoz sifatida o'zingizni agar oladigan bo'lsa, sizga yoqmagan bo'lar. Har kim o'zining fikrlarini yozsin. Arzon qila olmayman, bu ro'yxatga kiradimmi debdilar. Arzon qila olmayman chunki deb agar davom etiradigan bo'lsa, argumentlarni, faktlarni keltiradigan bo'lsa, chunki bu mahsulot brendli mahsulot, chunki bu mahsulot yangi mahsulot, chunki bu mahsulot endi bozorga kirib keldi. Chunki bu mahsulotga o'zi ko'p qo'ymaymiz degan gaplar bo'ladigan bo'lsa, bo'lishi mumkin. Olasmi so'zi juda xunuk va yaxshi emas debdilar. Yaxshi. Zo'r ma bu Madina yozibdilar. Siz uchun qimmat degan so'z ham ishlatib bo'lmaydi debdilar. Juda ham to'g'ri. Nech pul degani siz uchun qimmat, siz uchun qimmat degan so'z ham albatta ishlatib bo'lmaydi. O'zingiz agar ko'rsataman, to'pa to'g'ri. Xo'p. Lagan klientlarga ishlatib yuborasiz, olasizmi deb o'zi deb. Xo'p, Xodja yozibdilar, qarang. Hamma va ham shundan iboratki, hamma va ham biz lagan mijozlarni, ya'ni hurmatli ishtirokchilar, endi bu yerda ko'chachasida gaplashilgan bozorchasiga lagan degani kirib, so'rab, narxlarni sotib olmaydigan mijozlarni lagan deyiladi. Muammo shundaki, sotuvchilar ko'pchiligi mana shunaqa klientlarni, ya'ni kirib narxlarni so'rayotgan paytda hammani shunaqa deb o'ylashlari. Muammo shunda. Realni klient bo'lishi mumkin-da, lekin lagan deb, ya'ni sotib olmaydigan deb, unga olasizmi o'zi deb unga qo'pol gapirish holatlari bo'ladi. Keling, men sizga bitta juda katta bir shovshuvlarga sabab bo'lgan misol keltiraman. Eshitasizlarmi? Qiziqmisizlarga misol keltirsam? Ha deb yozsangizlar, misol keltiraman, bo'lmasa davom ettiraman darsni. Ha, brat deb yozibdilar. Xo'p. Davom etamiz. Bugun voqea aynan mana shu lagan deb, ya'ni klient kelib, klientning yuziga qarab lagan deb o'ylagan holatga misol. Angliyada bo'lgan voqea bu. Angliyada Londonda mashina salonida, ya'ni Rolls-Royce mashinalari salonida bo'lgan voqea. Rolls-Royce qimmat mashinalardan premium klassdagi mashina. Bir hind shahzodasi, hindistonlik bir shahzoda o'sha Londonga keladi. Hindlarni bilasizlar, Angliyaning mustamlakasi bo'lgan. Londonda juda ko'p hindlar keladi Londonga, shahzoda aylanadi. Rolls-Royce sotib olaman deb keladi, salonga kiradi. Salonga kirgan payt mana bizning do'stimizga o'xshagan sotuvchi hindni bunday basharasiga qaraydi, ko'rinishiga qaraydi. Endi kiyimlari ham o'zining hindlarni kiyimi kiyib olgan. Bunday qaraydi, u mashina nech pul deb so'raydi. Mashina nech pul deb so'ragan paytda u olmasa kerak deydi. Bu siz uchun qimmat deydi. O'sha paytda Angliyada ham demak sotuvchilar o'rgatilmagan bo'lganda, ya'ni klientlar bilan muomala qilish o'rgatilmagan. Hozir bunaqa xatoliklar qilmaydi ular. Chunki raqobat juda kuchli bo'lgan va kuchli raqobatda har bitta klient bilan alohida gaplashiladi. Xullas o'sha paytda shunaqa bo'ladi. Bu siz uchun qimmat degan gapni gapirgandan keyin hind shahzodasiga juda qattiq botadi bu. Chunki kamsitgan bo'ladi. Va hind shahzodasi diqqat qilamiz. 10 ta Rolls-Royce'ni sotib oladi. O'zini provinsiyasiga, o'zini shahariga, qishloqchasiga olib boradi va ko'chada mashina axlatlarni tozalaydigan mashinaga aylantiradi. Biz Rolls-Royce haqida gapiryapmiz. Ya'ni mashinani sotib oladi, Hindistonga olib boradi, axlat tozalaydigan mashinaga aylantiradi. O'sha paytda bunaqa internet rivojlanmagan, gazetalarda bu juda shov-shuv bo'ladi, gazetalarda chop etiladi, hamma joyda bong uriladi va Rolls-Royce ning aksiyalari tushadi, obro'yi tushadi va shunaqa holat bo'ladiki, Rolls-Royce ning rahbariyati shaxsan Hind shahzodasidan kechirim so'rashadi.
foydası bo'lmaydi. Keyin majbur bo'lishadi, aytadiki, bizga shu sotgin shu mashinalarimizni qaytarib bergan, sotgin bizga deydi. Qimmat pulga Hind shahzodasi yana Rolls-Royce kompaniyasiga qimmat pulga sotadi. Nimani evaziga desangiz agar? Nimani evaziga desangiz agar? Prosta o'sha sotuvchi klient bilan muomala qilgan payt unga sizning pulingiz yetmaydi. Qimmat siz uchun degan ma'noda gapirganiga. Yana sizlarga savol. Ana o'sha sotuvchi, Rolls-Royce sotuvchisi Hind bilan, Hind shahzodasi bilan qanaqa almashinuv qilgan? Mana savol sizlarga. Qanaqa almashinuv qildi? Lola yozibdilar, ajoyib misol debdilar. Nuriddin kriminal almashinuv debdilar. Uni nafsiyonatiga tekkanda deyaptilar. Juda ham tekkan. Va bunday holatlar hozirda o'zimizni O'zbekistonda juda ko'p bo'lyapti. Juda ko'p sotuvchilar mijozlarga bunday qaraganida lagan deyapti. Olasizmi o'zi deydi, qimmat bu sizga deydi va hurmatsizlik qiladi. Yana sizlar aytish mumkinki, ayrim mijozlar borki juda oddiy kiyinadi. Ko'rinishidan juda sodda kiyinadi. Kerak bo'lsa magazinizni tovarlari bilan hammasini sotib olish mumkin. Shuning uchun kim bo'lishimizdan qat'i nazar, mijozlar bilan muomalani juda chiroyli qilishimiz kerak. Yuqorida aytib o'tgan so'zlarni ishlatmasligimiz kerak. Hammasini hurmatiga joyiga qo'yishimiz kerak. Davom etamiz. Ana endi sotuv amalga oshishi uchun biz mijozlar bilan ishlar ekamiz, mijozlarni juda ham yaxshi bilib olishimiz kerak. Ularni nima harakatga keltiradi? Ular o'zi nimani xohlaydi? Sizning mahsulotingizni sotib olishdan maqsadi nima? Qanday qo'rquvlari bor? Qanday ikkilanishlari bor? Sotib olishga nima undaydi? Sotib olmaslikka nima undaydi? Bularni barchasini juda ham yaxshi bilish kerak. Xuddi farzandingizni qay darajada bilasiz, xuddi shunaqa bilish kerak. Va agar sizning mijozingiz erkak bo'ladigan bo'lsa yoki ayol bo'ladigan bo'lsa, siz erkak va ayolni psixologiyasini bilish kerak. Erkaklar qanaqa qaror qabul qiladi? Ayollar qanaqa fikrlaydi, qanaqa qaror qabul qiladi? Bularning o'rtasida juda katta farq bor. Va masalan, kelinglar shuni ozgina muhokama qilaylikda. Erkak bilan ayolning miyasi qanaqa ishlaydi, qanaqa fikr yuritadi? Demak, erkakning miyasi qanaqa ishlaydi? Keling shundan boshlaymiz. Keyin ayolni gapiramiz. Erkaklar tabiatan mantiq bilan ishlaydigan odamlar hisoblanadi. Alloh taolo shuni aql yaratgan. Har bir narsada mantiq bilan fikrlashga harakat qiladi. Logikani ishlatadi. Ya'ni nima degani bu? Logikani ishlatadi nima degani? Har bir narsani hisob-kitob qiladi. Misol deylik, keling bitim qurilish misolida ko'ramiz. Siz uyingizni remont qilmoqchisiz. Siz erkak kishisiz. Sizning uyingizga usta keldi. O'sha remontni absurdat qilayotgan paytda sizni nima qiziqtiradi? Remontingizni nima deydi? Ortiqcha xarajatlar bo'lmasligi, keraksiz xarajatlar bo'ladi. Shularni ortiqcha xarajat deymiz. O'sha narsalar bo'lmasligi. Remontingiz stili, aytalik, qanaqa stilda remont qilasiz? Uzoq yillar sizga xizmat qilishi, chunki har yili remont qilmasligingiz uchun. Ekonomichni shu bilan birgalikda praktikni materiallar bo'lishi, ya'ni ham sifatli mahsulot bo'lsin, ham ekonom bo'lsin. Mablag' nuqtai nazaridan. Siz shularga qaraysiz. Siz shu taraflarini hisob-kitob qilasiz. Endi ayol kishini agar ko'ramiz. Ayol kishi ko'proq his-tuyg'ular bilan fikr yuritadi. Ya'ni logikani kamroq ishlatadi, his-tuyg'ularni ko'proq ishlatadi. Masalan, ayolga agar siz sotuvchi bo'lsangiz, agar siz sotuvchi bo'lsangiz, sizning uyingizga aytaylik, siz remont bilan shug'ullanasiz. Erkak kishiga sotmoqchi bo'lsangiz, agar siz aytishingiz kerak, ekonom bo'lishini, agar siz bilan ishlasa, qancha pulini ekonom qilib berishingizni, materiallarni arzon joylardan olib berishingizni, remontingizga garantiya berishingizni va remontingiz uzoq yillar stili eskirmasligi haqida gapirishingiz mumkin. Endi ayol kishiga shuni sotmoqchi bo'lsa, shu remontni nimalarni gapirishingiz mumkin? Bu taraflarni kamroq gapirasiz. Ko'proq mana bu taraflarni gapirasiz. Masalan, uyingizni remonti bitta bo'lishini qo'shnilar, qarindoshlar, yaqin
dugonalar kelgan paytda vau deyishini, hammani og'zi ochilishini, shunga o'xshagan emotsiyalarga ko'proq urg'u beriladi. Kim tushunyapti o'zini nima haqida gapiryapman? Kim tushunyapti? Bitta plus qo'yinglar. Kimlar tushungan bo'lsa plus qo'yinglar, tushunmagan bo'lsa minus qo'yamiz. Yaşan. Demak, davom etamiz. Davom etamiz. Endi keling biz sotuvchilar haqida gaplashamiz va ularning xususiyatlari haqida ozgina gaplashamiz. Yaxshi sotuvchilarda bo'lishi kerak bo'lgan bir qator xususiyatlar bor. Keling o'sha xususiyatlar haqida gaplashamiz. Agar siz sizning sotuvchilaringiz bor, balki o'zingiz sotuvchisiz, o'zingiz ham sotasiz, sotuvchilaringiz bor. Agar korxonangizda ishga sotuvchilarni olib, ular tomonidan mahsulot xizmatlari sotilishini xohlasangiz, siz bilishingiz kerak, ularda qanday xususiyatlar bo'lishi kerak. Birinchi, sotuvchini o'ziga ishonchi bo'lishi kerak. Ya'ni, sotuvchini siz sotuvda qo'yar ekansiz, u mahsulot va xizmatlaringizni mijozlarga taqdim qilar ekan, biz aytdikki, sotuvda eng muhim narsa mijozni ishontira olish dedik. Lekin mijozni ishontira olish uchun esa sotuvchini o'zi birinchi o'rinda sizning tovaringizga, mahsulotingizga o'zi ishonishi kerak. Va o'zining kuchiga ishonish kerak, shu sota oladi. Sotish bu oddiy narsa ekanligiga ishonish kerak. Agar ishonmasa, demak, hech qachon ishontira olmaydi. Endi har bittasini hozir juda chuqur kirish olmaymiz, qisman-qisman o'tib ketaveraman. Chunki darsimiz ham o'z nihoyasiga yetib kelyapti. Keyingisi qat'iyatlik, ya'ni sotuvchida qat'iyatlik bo'lish kerak. Ya'ni nima deganim qat'iyatlik? Ayrim payt mijozlar menga kerak emas deydi. Atkaz qiladi. Rad etadi va mana shu joyda ha bo'ldi rad etdik deb tashab qo'ymaymiz. Ya'ni ayrim payt bir marta e'tiroz bildirgani bu hali e'tiroz emas, buni tushunib olishimiz kerak. 4 martagacha mijoz e'tiroz bildirish, ya'ni e'tiroz emas, rad etishi normal holat desak bo'ladi. 4 martagacha, ya'ni olmayman deb 4 martagacha aytgani bu normal holat. Bir marta olmayman deyish bilan, bir marta menga kerak emas deyish bilan bo'lib tashab mijozni tashab ketish kerak emas. Yana harakat qilish kerak bo'ladi 4 martagacha, minimum 4 martagacha. Keyingi yaxshi sotuvchilarda bo'ladigan xususiyatlardan biri bu mijoz bilan do'stona munosabat o'rnata olish. Ya'ni ayrim sotuvchilar bor, ular nima qilib bo'lsam sotishim kerak degan fikr bo'ladi ularda. Ya'ni tiqishtirib, agar yo'qmi o'tgan bo'lsam, yo'q, zo'r turibdi sizga. Agar razmeri to'g'ri kelmayotgan bo'lsa, yo'q, razmeri ham zo'r. Rangi vobще yarashmayotgan bo'lsa, yo'q, yarashib turibdi. Degan ma'noda nima qilsinki mahsulot xizmatini sotsin. Bu noto'g'ri podxod va to'g'ri podxod do'stona munosabatda bo'lishi kerak. Ya'ni do'stona munosabat nima degani? Aynan unga mos keladigan variantni ko'rasiz. Agar unga mos kelmayotgan bo'lsa, ochiqchasiga aytasiz. Lekin mana bu rang sizga unchalik o'xshamadi, unchalik rang sizga yarashmadi, mana bu rangni ko'rishingiz mumkin. Bu razmer sizda ozgina kattalik qildi, mana bu razmerni kiying. Bu razmer sizga kichiklik qildi, mana buni oling. Mana bu tovar sizni savdoingizni oshishiga sabab bo'ladi, do'koningizga qo'ysangiz agar. Mana bu tovar emas, mana bunisini oling. Ya'ni mijozga aynan uni holatidan kelib chiqqan holda tovar va mahsulotlaringizni, xizmatlaringizni taklif qilinglar. Unga mos kelmaydigan bo'lsa, to'g'ri kelmaydigan bo'lsa, uni taklif qilmanglar. Va mana shuni, mana shunday sotuvchilarni biz do'st sotuvchilar deymiz. Do'stona munosabat o'rnata olgan sotuvchilar deymiz. Mana o'zlaringizning hayotlaringizdan agar bir qarasangizlar, o'zlaringizning hayotlaringizdan shunday joylarga borgansizlar, shunday mahsulot xizmatlar sotib olgansizlar, sizlarga aytadi sotuvchi. Okajon deydi, buni tavsiya qilmayman. Sizga bu to'g'ri kelmaydi. Mana bunisini tavsiya qilaman. Sababi siz aytgan talablarni mana shu tovarda bor deydi. Shuni oling deydi. Ya'ni bundan bilsa bo'ladiki, o'sha sotuvchi sizga nisbatan do'stona munosabatda ekanligini va o'sha sotuvchiga siz ishonasiz, uni do'st deb bilasiz. Keyingi safar tovar yoki xizmat, mahsulot kerak bo'lsa, aynan o'shani oldiga borasiz, undan sotib olasiz. Sababi u yaxshi sotuvchi, siz bilan do'stona munosabat o'rnatdi. Do'stlarga esa biz ishonamiz. O'sha uchun bunga e'tibor qaratamiz. Sizning sotuvchilaringiz mijozlar bilan do'stona munosabat o'rnata olishi kerak.
Şunu mijozdan bir martalik emas, umrbod mijozga aylantirishingiz mumkin. Keyingisi yolg'on gapirmaslik. Bu ham juda muhim elementlardan bittasi. Mijozlar bilan ishlar ekansiz, hech qachon yolg'on gapirmang. Tovarni sotaman deb, mahsulotni sotaman deb, xizmatimizni sotishim kerak, nima qilaman deb yolg'on aralashtirmang. Chunki yolg'on gapirgan paytingizda siz barakani ketkizasiz, Allohning g'azabiga va sizni yolg'onchilardan qatoriga kiritilishiga sababchi bo'lasiz. Bundan tashqari klientlar norozi bo'lishiga, ikkinchi marta shu do'koningizga kirmasligiga, sizni boshqalarga tavsiya qilmasligiga, negativni ko'payishiga sabab bo'ladi. O'sha uchun yolg'on gapirmaymiz. Keyingi xususiyatlardan biri bu stressga chidamlilik. Stressga chidamlilik bu shunday bir xususiyatki, har bir sotuvchida shakllanishi shart bo'lgan xususiyat. Chunki sotuvchilar doim stress bilan ishlaydi. Doim mijozlarning e'tirozi bo'ladi, nohaq gaplari bo'ladi, so'kinishlar bo'ladi, jahli chiqqan bo'ladi, odam har xil bo'ladi. Shunaqa holatlarda sotuvchilar stressga chidamli bo'lish kerak. Keyingi ukki bo'lish kerak degan joy bor. Endi ukki degan sotuvchini turini biz qanday tushunamiz? Ukki degani juda aqlli degani. Ukkini bilsangizlar juda aqlli qush sifatida ertaklarda, nimalarda tasvirlanishadi. O'sha uchun ukki degan so'zni biz ishlatyapmiz. Ya'ni mijoz bilan ishlayotgan paytda mijozga to'g'ri savollarni bera oladigan, mahsulot xizmatlarini juda yaxshi biladigan, mijozga to'g'ri taqdim qila oladigan, to'g'ri tushuntira oladigan, mijoz tomonidan qandaydir e'tirozlar bo'lsa, chiroyli e'tirozlarni yecha oladigan, mijozni qadamma-qadam sotuvga olib kela oladigan, kerakli joyda choy kofe taklif qila oladigan, kerakli joyda keraklicha munosabat qila oladigan sotuvchilarni biz ukki sotuvchilar deymiz. Demak, shunday xususiyatlarga ega sotuvchilar bo'lsa, yanada savdoyingiz yaxshilanishiga sabab bo'ladi. Keyingi sotuvda psixologik bariyerlar, ya'ni to'siqlar va qiyinchiliklar haqida gaplashadigan bo'lsak, eng katta to'siq bu sotuvchilarimizni o'zi. Mijoz emas. Sotuvchilarimizni o'zi, ularning fikrlashi, ularning mijoz bilan muomalasida o'zini tutishi. Masalan, ayrim sotuvchilar borki, ularning miyasi qanaqa ishlaydi? Ular balkim sotuvchilikka loyiq emasdir, ularni boshqa joyga qo'yish kerakdir. Lekin nimagadir biz odamlarni tanishni bilmaganimizdanmi, odamlarni xususiyatlarini nimaga qo'yishni bilmaganimizdanmi, sotishni umuman bajara olmaydigan odamlarga sotuvni qo'yamiz. Sotishga beramiz. Va ular mijozlar bilan noto'g'ri munosabat o'rnatgan holda savdoni o'ldirishga, sotuv bo'lmasligiga olib keladi. Masalan, shunaqa holat bor. Balkim siz praktikangizda, biznesingizda shu narsani ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Sotuvchiga masalan tovarni sotishga beryapsiz. Aytaylik, tovaringiz 100 dollarga olgansiz. Tan narxi 100 dollar. 150 dollarga sotyapsiz. Misol deylik, summalar ham, tovar ham primerni aytyapman. 150 dollarga sotyapsiz. Eng arzon narxi 105 dollar. Ya'ni eng minimum sotganing 105 dollardan sotasan, agar o'zingiz sotadigan bo'lsangiz, shaxsan o'zingiz o'sha yerda turib sotadigan bo'lsangiz, 150 dollar, 180 dollarga sotishingiz mumkin. Siz sotuvchiga aytingiz, mana 105 dollardan 150 dollargacha sotishing mumkin deb tangladingizda ketdingiz. Azginadan keyin kelib ko'radigan bo'lsangiz, agar nimagadir sizni sotuvchingiz eng arzon aytgan narxingizda sotgan. Masalan, 105 dollardan degan o'shanaqa narxda sotgan. Kim shunaqa holatga duch kelgan? Kimda shunaqa holat bo'lgan bo'lsa, plus qo'yamiz. Ya'ni sotuvchingizga narx diapazonini qo'ydingiz, eng arzoni mana shu, eng qimmati mana bu. Sotuvchingiz esa eng arzonda sotgan. Kimda shunaqa holatlar bo'lgan? Bu ham o'sha sotuvchini sotuvda o'sha bir to'siqlardan biri, psixologik to'siq. Kimda bo'lgan bo'lsa, plus qo'yamiz. Kimda bo'lmagan bo'lsa, masalan minus qo'yamiz, prosta bo'ldi. Yoki vobshe qo'ymaymiz.
Demek kimlerdadır bölgen, kimlerdadır bölmegen. Uman olgen de ne için bunaqa bölədi? Bunun sebebi sizin sotuvçilariz mahsulotga ishonmaydi. Yani onu kımmat narxda sotib bölmeydi degen fikirde. Bundan taşqari onu kımmat sotsam man mijozni pulini o'g'irlab yapmaz. Biz mijozni haqqini biz o'zimizga olib yapmaz. Nohaq birovni haqqini yeyapmiz degan fikir bor uning miyasida. Va bundan tashqari biz berayotgan tovar yoki xizmat aslida bu narxga arzimaydi degan fikir bor. O'shuning uchun sotuvchi bilan bu temada suhbatlashish kerak. Haqiqatan ham sizning mahsulotingiz, xizmatingiz arzishini bu mahsulot xizmatingiz mijozga juda ham katta foydalar keltirishini buni qiymati aslida baland, bundan ham baland, lekin siz arzon berayotganingizni sotuvchingizga uqtira olishingiz kerak, tushuntira olishingiz kerak, yetkaza olishingiz kerak. Va eng katta to'siq sizning sotuvchingiz o'zi. Uni o'zini tutishi, o'zini muomalasi mijozlar bilan ishlayotgan paytda uni ishonchlari eng katta to'siq. Keyingi to'siqlardan, keyingi qiyinchiliklardan biri bu sotuvchilaringizning ishida stress borligi. O'zi sotuvchi stress bilan doim ishlaydi dedik va hech qachon stress holatidagi sotuvchiga klientlar bilan ishlashga qo'ymaslik kerak. Masalan, sizning korxonangizga sotuvchilaringiz keldi, qandaydir problemasi bor uyda, kimdir avariyaga tushdimi, er-xotin urushib keldimi, ta'ziya bo'ldimi, qandaydir qarindoshda nimadirlar bo'ldimi, yoki o'zi qandaydir jahl bilan keldimi? Bunday sotuvchini sotuvga qo'ymaslik kerak. Yo jahldan tushirish kerak, yo o'ziga keltirish kerak, yo o'ziga kelmaydigan bo'lsa javobini berish kerakda, kesin boshqa kuni o'ziga kelgan holda keyin sotuv bilan shug'ullansin. Bizning korxonamizda sotuv menejerlarimizni oldida biz oyna qo'yganmiz. Bizning sotuvchilarimiz telefonda gaplashadi. Har bittasini oldida oyna qo'yganmiz. Telefonda gaplashishdan oldin oynaga qaraydi, yuzini ko'radi, o'zini qanaqa ko'rinishda ekanligini ko'radi. O'sha asosda keyin telefon qiladi, mijozlar bilan gaplashadi. Sababi jahl chiqqan bo'lsa, yuzi burishib turgan bo'lsa, shu holatda mijozga telefon qilib u bilan gaplashadigan bo'lsa, demak muomala kutilgan darajada bo'lmaydi. O'sha uchun bunga e'tibor qaratamiz. Keyingi narsa, mijozlar nima uchun e'tiroz bildiradi? Mijozlar tomonidan e'tirozlar ko'p bo'ladi. Masalan, qanaqa e'tirozlar bo'lishi mumkin? Qimmat degan e'tiroz, o'ylab ko'raman degan e'tiroz, aylanib kelaman degan e'tiroz, erim bilan maslahat qilaman degan e'tiroz, xotinim bilan maslahat qilaman, men hozir safardaman, hozir vaqtim yo'q, pulim yo'q, boshqa joydan olyapmiz kabi e'tirozlar bo'ladi. Va ko'pchilik holatlarda bu e'tirozlarni tagida nima yotibdi desa, agar siz ishontira olmadingiz, aynan shu mahsulotingiz foydali ekanligiga, mana shu narsa yotadi. O'sha narsa ololmagandan keyin, ishontira olmaganingizdan keyin u sizga har xil variantlarni gapiradi. 90% holatlarda 10% bundan mustasno bo'lishi mumkin, qandaydir holatlar, lekin 90% holatda siz uni ishontira olmadingiz, aynan shu mahsulotni sotib olishga bo'ldi. Uni natijasida sizga har xil bahonalar qiladi. Mana sizlarni o'zlaringizga savol. Qaysi bir do'konga kirdingiz? Do'konga kirdingiz, mahsulot tovarlarini ko'rdingiz. Aytaylik, narxi sizga yoqmadi. Yoki u aytdiki, "Mandan oling" dedi. Siz ishonmadingiz, "Shu bu joyda arzon. Boshqa joyda balkim arzondir" degan fikir chiqdi. Balki boshqa joyda yanada yaxshiroq narsalar bordir degan fikir keldi-da, lekin siz do'kondan chiqib ketishingiz kerak boshqa joyga borish uchun. Siz qanday bahonalar qilasiz? Masalan, mana bunaqa bahona bo'lishi mumkinmi? Qilganmisiz hayotingizda mana bunaqa bahona? Nechigacha ishlaysizlar? Soat nechigacha ishlaysizlar? Bu do'kon nechinchi do'kon? Aylanib kelamiz, nechinchi do'kon? Kim ishlatgan shunaqa narsani? Smaylik qo'yinglar. Kim ishlatgan bo'lsa, ana smaylikcha qo'yinglar. Agar anaqa smaylik topolmayotgan bo'lsangizlar, mayli plus qo'ysangizlar ham bo'ladi. Bo'ldi. Smaylik topsangizlar qo'yinglar smaylik. Aha, vizitka bormi degani ham bor ekan. Vizitka bormi? Pluslar ketdi. Zir.
Hop, yaxşı. Hop, hurmatli iştirakçılar, bizni bugünkü webinarımız öz nihoyasiga yaqinlashib kelyapti. Hozir savol-javob formatiga azgina vaqt qoldiramiz. Azgina savol-javobga vaqt qoldiramiz. Buqvalna bir nechta aynan bugungi mavzumizga doir savollaringizga javob berishga harakat qilaman. O'zi bugungi onlayn treningimiz yo'qdimi sizlarga? Kimga yo'qdi? Hop, yo'qdim bugungi? Yaxshi. Yaxshi. Demak, yo'qdi deb, zo'r deb yozuvlar kelyapti. Yaxshi. Kelinglar, buqvalna bir nechta savollarga hozir javob beraman va prezentatsiyamizni oxirroqda bizda hozir 14-chi biznes coaching kursimizni prezentatsiyasi haqida ham ozgina gaplashamiz. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, albatta eshitish mumkin. Kimga qiziq bo'lmaydigan bo'lsa, bemalol chiqib ketishi mumkin bo'ladi. Bu sizlarning xohishlaringiz. Aynan sotuvlaringizni, marketingingizni, xodimlar bilan ishlashni, moliyani boshqarishni, vaqtingizni tejashni, ishlarni to'g'ri taqsimlab topshirishni, biznesni sistemali yuritishni xohlaganlar uchun kim qiziq bo'ladigan bo'lsa, ozgina qolishlaringiz mumkin. 14-chi biznes coaching kursimizni prezentatsiyasi bo'ladi. Xo'p. Xo'p, bo'lmasa prezentatsiyaga o'tishimdan oldin sizlarning fikrlaringiz kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, qiziq deb yozinglar bo'ldi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, qiziq deb yozinglar. Men 14-chi coaching prezentatsiyasini qisqacha sizlarga tanishtirib o'taman. Coaching kursimiz bilan. Aha. Tanishtirib o'taman. Qiziq degan yozuvlar juda ko'p bo'ldi. Coaching kursimiz bilan. Bo'pti bo'lmasa. Aha. Tanishtirib o'taman. Qiziq degan yozuvlar juda ko'p bo'ldi. Coaching kursimiz bilan. Bizda bo'pti bo'lmasa. Aha. Tanıştırıp ötemem. Kızık degen yazılar. Coaching kursunuz bilen. Göktü de mesela. Aha. İki oylik. Tanıştırıp ötemem. Kızık degen yazılar. Coaching kursunuz bilen. Göktü de mesela. Aha. İki oylik. Tanıştırıp ötemem. Kızık degen yazılar. Coaching kursunuz bilen. Göktü de mesela. Aha. Dersimizin içi de sotuv tizimini tashkillashtirishga qaratilgan, sotuvlarni samarali joriy qilishga qaratilgan darslarimiz bor. Yoki sizda xodimlar bilan problema. Xodimlar xiyonat qiladi, o'g'riliklar qilyapti, xodim yetishmayapti, professional ishlamayapti. Olgan odamlaringiz ham qarindoshlar, yana o'rganib chiqib ketyapti. Shunga o'xshagan muammolar bo'ladigan bo'lsa, unda xodimlar bilan ishlash HR bo'limini tashkil qilishingiz kerak. Agar sizning korxonangizda hamma ishni o'zingiz qilayotgan bo'lsangiz, sotuv ham o'zingiz qilasiz, ishlab chiqarishni ham o'zingiz, klientni jalb qilishni ham o'zingiz, pulni ham o'zingiz hisob-kitob qilasiz, oyliklarni ham o'zingiz, xomashyoni ham sotib olasiz o'zingiz. Hamma narsani o'zingiz qiladigan bo'lsangiz, unda ishlarni to'g'ri tashkil qilib, taqsimlab topshirish degan darslarimiz bor. Bu darslardan keyin siz ishlarni, korxonaning strukturasini tuzasiz, xodimlarga topshirasiz. Shuning natijasida korxonangizda bo'ladigan jarayonlarni xodimlaringizning qo'li bilan qilasiz va vaqtingiz erkin bo'ladi. Moliyani boshqarish darslarimiz bor, vaqtni boshqarish darsi bor, juda ko'p darslarimiz bor. Keling, shular bilan sizni tanishtiraman. O'z eshitilmayapti degan joyim bor ekan. Xo'p.
Toplam etramız. Özü coaching kursumuz. Hakkıda eğer kısaca aytıp ötedigen bulsam, avalları fakat individual tarzda olup borularıydı. Yani burun bir kampanya bilen kampanyanın analiz kılardık. Onu içine kırardık. İçikaridegi işte problemalarını kurardık. Her bir problemanı analiz kılıp çıkardık. Ve her bir problemanın yeçimini kıdırardık. Rece tuzardık. Ve kadam işte muamalarını yeçim topardık. Ve juda ko'p vaqt ketadi bunga. Mijozlar uchun bu qimmatga ham tushadi, juda qimmatga tushadi. Va hozir aynan shuni arzonlashtirish maqsadida juda ko'p tadbirkorlarga dostupni bo'lish uchun biz offline hamda online gruppada coaching kursimizda qatnashish imkoniyatini yaratdik. Bizda hozir kursimiz Toshkentda bo'lib o'tadi. Bu offline sanasini aytdim. 17 oktyabr kuni boshlanadi birinchi darslarimiz. Toshkentda demak offline bo'ladi va bir nechta hududlarda online tarzda bo'ladi. Qanaqa tarzda bo'lishi mana kadrlarda ko'rishingiz mumkin. Mana shunaqa bo'ladi. Inha universitetida bo'ladi. Juda katta zal. Butun respublikadan tadbirkorlar kelishadi. Mana ko'rib turibsiz. Har xil biznes vakillari, har xil soha vakillari, qo'lida 8000 ta ishchisi bor bo'lgan tadbirkorlar ham bor. Qo'lida 2-3 ta xodimi bor bo'lgan tadbirkorlar ham bor. Prinsipi har xil soha, kimdir ishlab chiqarishda, kimdir xizmat ko'rsatishda, kimdir chakana savdoda, kimdir restoran biznesida, kimdir ulgurji savdoda va hokazo. Va shu bilan birgalikda biz butun O'zbekiston ahliga, tadbirkorlariga qulaylik yaratish uchun onlayn tarzda ham onlayn translyatsiya orqali qatnashish imkoniyatini yaratdik. Bunda Andijon, Namangan, Farg'ona, Jizzax, Samarqand, Qashqadaryo, Buxoro, Xorazm hamda Nukus viloyatlarida coaching kurslarimiz onlayn tarzda bo'lib o'tadi. Agar siz Toshkentga kelish qiyin bo'ladigan bo'lsa, bemalol onlayn tarzda ham qatnashishingiz mumkin. Kursimiz 2 oy davom etadi. 2 oy mobaynida faqat shanba hamda yakshanba kunlari bo'ladi dars. Ayrim dushanba kunlari bo'lishi mumkin, odatda shanba yakshanba kunlari bo'ladi. Ya'ni darsimiz praktik xarakterga ega. Darsimizda qatnashgan tadbirkorlar, mana shu tadbirkorlarni ko'rishingiz mumkin. Har shanba yakshanba darsda ishtirok etishadi. Agar viloyatda bo'lsa viloyatda, Toshkentda bo'lsa Toshkentda. Shanba yakshanba dars eshitganlardan keyin ularga biz uyga vazifalar beramiz. Praktik mashqlar beramiz. Praktik mashqlarni o'sha darsni o'zida ham qiladigan joylari bor va uylariga borib, bizneslarda borib qo'llashi kerak bo'lgan vazifalar bor. Har hafta vazifalar beramiz. Borishadi, kompaniyalarda borib qo'llashadi, keyingi hafta yana kelishadi. Har hafta beramiz vazifani, borib qo'llashadi, kelishadi. Shunday qilib 2 oy mobaynida tadbirkorlar biz beradigan vazifalarni borib kompaniyalarda qo'llashadi va shuning natijasida kompaniyalarda o'zgarishlar qilishadi. Marketing yo'nalishida, marketing bo'limida o'zgarishlar qilishadi. Sotuvda o'zgarishlar qilishadi, avtomatizatsiyada o'zgarishlar qilishadi. Xodimlar bilan ishlashda, moliyada, vaqtni boshqarishda, ishlarni taqsimlab topshirishda har birtasida o'zgarishlar qilishadi va shuning natijasida biznes yanada tizimliroq bo'ladi. Va bizni kursimizda qatnashgan tadbirkorlar filiallarni ko'paytirishadi. Xodimlar sonini ko'paytirishadi, savdo hajmini oshirishadi, bozorni egallashadi, yangi tochkalar ochishadi, yangi filiallar ochishadi, korxonalarini yanada kuchliroq raqobatbardosh qilishadi. Yangi mahsulotlar, yangi bizneslar ochishadi. Va kursimizda agar qatnashadigan bo'lsangiz, sizdan xuddi shunaqa narsa bo'lishi mumkin. Xo'p. Kursimiz biznes egalariga mo'ljallangan. Endi biznes boshlamoqchi bo'lganlar, hali biznesi yo'qlar uchun emas, biznesi bor, o'shani rivojlantirmoqchi bo'lganlarga qaratilgan. Agar sizda uje g'oyangiz bo'lsa, g'oyani qanday amalga oshirishni bilmayotgan bo'lsa, unda qatnashsangiz bo'ladi. Agar vobshe g'oyangiz ham bo'lmaydigan bo'lsa, unda qiyin bo'ladi. Bizning kursimizda Qirg'izistondan kelib qatnashayotganlar bor va Tojikistondan bizni hozir kuzatayotganlar, Qirg'izistondan kuzatayotganlar kelish imkoniyatlarini qilsangizlar, O'zbekistonning har bir hududida, masalan, Qirg'iziston masalan Andijonga yaqin bo'ladigan bo'lsa, o'sha hududga kelishingiz mumkin. Demak, ko'ringlar, qaysi hududga yaqin bo'ladigan bo'lsangizlar, o'sha hududga kelishlaringiz mumkin, onlayn qatnashishlaringiz mumkin bo'ladi. Demak,
kursumuz jarayonu da öntörte dersten iborat bo'ladi. Her bir ders biznesdagi aniq bir muammolarni yechimiga qaratilgan. Bizni dersimizni boshqa derslardan afzallik tomoni shuki biz muammolarni kompleks yechamiz. Ya'ni qandaydir bitta bir muammoga emas, to'liq bir kompleks muammolarni yechimiga qaratamiz. Bundan tashqari bizni kursimiz boshqa kurslardan farqli tomoni shuki bizda hozirgi paytgacha aynan mana shu programmamizda 2700 taga yaqin tadbirkor o'tib bo'ldi, o'tib bo'lyapti. Hozir ham 13-chi coaching bizda davom etyapti. Va bu instrumentlarimizni sizga beradigan instrumentlarimizni biz juda ham ko'p sinovdan o'tkazdik va har bir coachingimizda biz yanada mukammallashtirib kelyapmiz. Va mani biznesimga o'xshaydimi, mani biznesimga foydasi tegadimi degan savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, aniq aytishimiz mumkinki, ko'pchiligingizni biznesiga to'g'ri keladi. Bizda uje bir 150 tadan ziyod yo'nalishdagi tadbirkorlar o'qib bo'lgan. Masalan, Parnik desangiz, Parnik bor, mebel ishlab chiqaradigan desangiz, bor, qurilish materiallari desangiz, bor, oziq-ovqat desangiz, bor, do'kon desangiz, bor, supermarket desangiz, bor, fast food desangiz, bor, ishlab anaqa tekstil desangiz, bor, hamma narsa bor. Arxitektor desangiz, bor, buxgalteriya uslugalar desangiz, bor, hamma sohalar bor. Prinsipi manda o'xshaydimi, o'xshamaydimi? Bizni sohamizda kimdadir savdolar oshganmi, biznesi yaxshilanganmi desangiz agar ro'yxatdan o'ting. Mana biznes coaching 14 ro'yxatdan o'ting degan yozuv bor. O'shandan ro'yxatdan o'tsangiz, menejerlarimiz bilan bog'lanadi. Sizga aynan sizga mos keladigan, sizni hududingizdan balkim shunday tadbirkorlar bor, ularni kontaktlarini berish mumkin, ular bilan tanishtirish mumkin. Ularni o'zi bilan suhbatlashib, haqiqatan ham rezultatlar bo'lganmi, bo'lmaganmi, yaxshilanish bormi, yo'qmi so'rashingiz mumkin. Dalshi ketamiz. Bizda o'sha 14 ta dars ichida tog'da bo'ladigan darslarimiz bor. 2 kun tog'da bo'ladigan darslarimiz bo'ladi. Va tadbirkorlarni dam olishiga, ham dam olishiga, ham yanada yaqindan bir-biri bilan tanishishiga, do'stlashishiga va shu bilan birgalikda ham dars olishiga sabab bo'ladi. Mana shu coaching kursimizda 700 ga yaqin, mana hozir 13-chi coachingda 700 ga yaqin tadbirkorlar o'qiyapti. Va butun respublikadan kelgan. Bularni biz birlashtiryapmiz. Bir-biriga mijoz bo'lyapti, bir-biriga investor bo'lyapti, pul tikyapti, bir-bir bilan sherik bo'lyapti va sizdan xuddi shunaqangi imkoniyat bor. Agar dealer topaman desangiz, dealerlarni topishingiz mumkin. Sherik topaman desangiz, sherik topishingiz mumkin. Investor topaman desangiz, investor, mijoz topaman desangiz ham shu joyni o'zida tadbirkorlarning ichidan mijozlaringizni topishingiz mumkin. Kursimiz jarayonida biz tarqatma materiallar beramiz. Har dars uchun siz uchun tayyorlab qo'yilgan materiallar bor. Siz hech narsani qaytadan tuzishingiz shart emas. Sizga uje shablonlar beramiz, tablitsalar beramiz, fayl papkalar beramiz, ichida tarqatma materiallar beramiz. Prosta olasiz, kerakli joylarni to'ldirasiz, yozasiz, chizasiz, borasiz korxonangizda xodimlaringizga tushuntirasiz va tayyor materiallardan foydalanasiz. Coachingni kursini narxi nech pul degan ekanlar? Hozir qaqras shunga yetib kelamiz. Narxlar haqida hozir ma'lumot beraman. Bizning kursimizda qatnashgan tadbirkorlarda moliyaviy o'zgarishlar bo'ladi. Ya'ni prosta kelib qarsak chalib ketish emas. Moliyaviy o'zgarishlar. Tadbirkor bo'lgandan keyin pulda o'zgarishlar bo'lishi kerak, pulda. Aynan pulda o'zgarishlar bo'ladi. Mana masalan, oziq-ovqat chakana savdo yo'nalishida faoliyat yuritadigan Toshkent shahrida faoliyat yuritadigan Asqarjonni rezultatlarini ko'rsatyapmiz. Ya'ni bizda A nuqta, B nuqta va bayroqcha turibdi. Agar e'tibor qaratayotgan bo'lsangiz, kursimizga kelishdan oldin necha pul topardi? Kursimiz jarayonida maqsad B nuqta degan maqsad degani qancha maqsad qo'yilgan va erishilgan bayroqcha erishilgan. Qancha summaga erishilgan 2 oyda. Coaching ishtirokchilarimiz juda ko'p rezultatlarni ko'rishingiz mumkin. Har xil soha vakillari, masalan, ishlab chiqarish Abdujalil masalan, A nuqtalari 3600, B nuqtalari 20000. Xo'p. Sarkor mebeldan masalan. Trikotaj kiyim ishlab chiqarish bo'yicha A nuqta, B nuqtalarini ko'rishlaringiz mumkin. Endi bu rezultatlar juda ko'p. Har bittalarini bitta-bitta gapiraman desak, ayrimlarini sizlarga taqdim qilyapmiz. Meditsina sohasi, yuvish vositalarini ishlab chiqarish yo'nalishi, mana ayol kishi
ulgurji savdo A nuqta B nuqtalari. Masalan, mana marketing sohasi, import va xalqaro logistika bilan shug'ullanadigan korxona. Ayollar kiyim ishlab chiqarish bo'yicha korxona. Reklama va brand dizayn yo'nalishi, anaqa bitovoy texnika, chakana savdosi. Ko'rishingiz mumkin. Oshxona, marketing agentstvosi, ishlab chiqarish, savdo, oziq-ovqat Farg'ona, stomatologiya, tibbiyot Buxoro. Demak, kimyoviy tozalash vositalari, chakana savdo, trikotaj ishlab chiqarish. Xullas, shunaqa yo'nalishlar. Siz ham qanaqadir yo'nalishda bo'ladigan bo'lsangiz, sizning ham yo'nalishingiz qariyb sevo bizda bor. Xuddi shu yo'nalishdagi tadbirkorlar qariyb sevo sizdan ko'ra raqobatchilaringiz bizning kursimizda oldinroq kelgan bo'lishi mumkin. Xo'p, kursimizning narxi. Kursimizning narxini, menimcha narxi qiziq bo'lyapti, to'g'rimi? Kimga narxi qiziq bo'lyapti? Kim narxini bilmoqchi? Kursimizni asl qiymati 100 million so'm. Asl qiymati 100 million so'm. Chunki siz hozirning o'zida sotuvchilaringiz agar mijozlar bilan noto'g'ri muomala qiladigan bo'lsa, siz juda ham katta summalarni yo'qotyapsiz. Marketing bo'limingiz to'g'ri ishlamayotgani uchun reklamalarni, pullarni havoga sovurayotgan bo'lishingiz mumkin. Xodimlar bilan ishlash bo'limingiz yaxshi ishlamayotgani sababidan xodimlar xiyonat qilayotgani, sizga raqobatchiga aylanayotgani, korxonangizning sirlarini tashqariga chiqarayotgan holatlar bo'lishi mumkin. Bizning kursimizda o'qish jarayonida siz ham xodimlar bilan muammolaringizni, shaxsan o'zingizni vaqtingizni to'g'ri taqsimlab, to'g'ri tashkil qilishni o'rganasiz. Sotuvlarni to'g'ri tashkil qilasiz, mijozlaringizga mahsulot va xizmatlaringiz sizni minimal ishtirokingiz bilan maksimum sotilishini boshlanadi. Moliyaviy muammolaringizni, qarzdorlik bo'ladimi, mahsulotlaringiz pul doim yetishmasligi, oyliklarni to'lay olmayotgan holatlar bo'ladimi, bularni bartaraf qilishingiz mumkin bo'ladi. Endi kursimizni bahosi bu. Lekin biz albatta 100 millionga sotmaymiz. Aynan. 14-chi coaching kursimizning narxi 19 million 800 ming so'm tashkil qiladi. Bu offline ishtirok etish, ya'ni Toshkentda kelib ishtirok etish. Agar siz viloyatlarda ishtirok etadigan bo'lsangiz, demak 11 million tashkil qiladi. Bugungi online webinarimiz ishtirokchilari uchun 40% lik chegirmamiz bor. Demak, 40% lik chegirma bilan hozir ishtirok etish imkoniyati bor sizda. Shunda offline kursimizga 11 million 880 ming so'm bilan online, ya'ni viloyatlardan translyatsiya orqali 6 million 600 ming so'mga qatnashishingiz mumkin bo'ladi. Va ishtirokchilar uchun doim bidek mening kafolatlarim bor. 5 ta kafolatim bor. Kafolatimdan doim foydalanishingiz mumkin xohlagan paytingizda. Xo'p. Demak, qanday kafolatimiz bor? Birinchi kafolatimiz kursimizda qatnashib, biznesingizda aniq muammolarga yechim topishingizga kafolat beramiz. Misol deylik, marketingda muammolaringiz bor. Mijozlar oqimida muammolaringiz bor, brendingizni tanilmasligida muammolaringiz bor, yoki sotuvlaringiz pastligida, sotuvchilaringiz yaxshi sotmayotganiga, yaxshi muomala qilmayotganida, sotuvda uchot yo'qligida, moliyani boshqarishda, vaqtingizni to'g'ri taqsimlashda,
hamma ishni o'zingiz shaxsan o'zingiz bajarishingizda, xodimlar xiyonat qilishida va hokazo joylarda muammolar bo'ladi odatda. Biznesingizda aniq muammolaringizga yechim topishingizga kafolat beramiz. İkinci kafolatimiz shuki, olgan bilimlaringizni biznesingizda qo'llay olasiz. Ya'ni biz sizga beradigan bilimlarimiz real praktik xarakterga ega, O'zbekiston hududi, O'rta Osiyo hududida qo'llab natija olsa bo'ladigan instrumentlar hozirga kelib 2700 ga yaqin tadbirkorlar qo'llab kelishyapti. Kursumuz tugab bo'lgandan keyin ham bu bizneslarda qo'llashadi. Yangi-yangi bizneslar ochganlaridan bu bilimlarni qo'llashadi. Va bunga biz kafolat beramiz. Biz bergan bilimlarni siz biznesingizda qo'llay olasiz. Ya'ni qandaydir kitobdan o'qilib, real hayot bilan o'xshamaydigan instrumentlar emas, real hayotingizga o'xshaydigan instrumentlar. Birinchi o'rinda biz bu instrumentlarni o'zimizning bizneslarimizga qo'llab kelamiz. Va shu bilan birgalikda mijozlarimiz bizneslarda qo'llab kelamiz. Sizdan biznesingizda bemalol qo'llasangiz bo'ladi. Demak, ikinci kafolatimiz haqida gapirdim. Uchinchi kafolatimiz bor. Siz to'laydigan pulingizdan ko'ra ko'proq narsa olishingizga biz kafolat beramiz. Biz boshidan aytdikki, kutganidan ko'proq narsa berish haqida gapirdik, almashinuv haqida. Biz bu almashinuvga o'zimiz birinchi o'rinda amal qilamiz va sizga kafolat tarzida aytishimiz mumkinki, siz to'laydigan pulingizdan ko'ra bizning kursimizda ko'proq narsa olasiz. Endi savol bo'ladi. Agar olmasangiz-chi degan savol. Unda bizni 4-chi kafolatimiz bor. Agar kursimizda qatnashib, to'lovni amalga oshirib, siz kutgan natijani olmasangiz, hech narsa o'zgarish bo'lmasa, o'rgangan narsalaringiz o'zingiz biladigan narsalar bo'ladigan bo'lsa, yoki mana gapirishim, prinsipim yoqmaydigan bo'lsa, 100% pulingizni qaytarib berish kafolatini beramiz. Siz riskingiz yo'q, yo'qotadigan narsangiz yo'q. Va oxirgi kafolatim 5-chi kafolatim. Oxirgi kafolatim bunday kafolatni sizga hech kim bermaydi. Bu uchun kursimizda qatnashish uchun hozir 40%lik chegirma aynan bugungi webinar ishtirokchilari uchun mavjud. Bu uchun Business Coaching 14 degan slaydni ustiga bosing, ro'yxatdan o'ting. Menejerlarimiz siz bilan bog'lanishadi. Sizni qandaydir savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, ikkilanishlaringiz bo'ladigan bo'lsa, o'xshaydimi, o'xshamaydimi, bo'ladimi, bo'lmaydimi degan savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, har birtasiga javob olasiz. Ma'lumotki, siz bilan xudo xolasa kursimizda ishtirok etishingiz bilan kursimizda ko'rishamiz. Kimlar ro'yxatdan o'tdi? Kimlar ro'yxatdan o'tgan bo'lsa plus qo'yinglar. Kimlar hali ro'yxatdan o'tmagan bo'lsa, minus qo'yinglar. Demak, ro'yxatdan o'tganlar bor, ro'yxatdan hali o'tmaganlar bor. Hurmatli ishtirokchilar, bugungi berilayotgan 40%lik chegirma, eng maksimum chegirma. Birinchidan, bizning kursimizning narxlari doim oshib boradi. Mana hozir 14-dan keyingisi yanada qimmat bo'lib ketaveradi. Sababi biz doim kursimizni mukammallashtirib boraveramiz. Bundan tashqari, chegirmalar esa ulgurgan odam ulguradi, ulgurmagan odam chegirmalarimiz kamayadi. Hozir 40%lik bo'lsa, undan keyin kamayadi. Va hozir sizda imkoniyat foydalanib olishingiz mumkin. Sizga kafolat berdik. Birinchidan siz biznesingizda, agar biznesingiz bo'lsa, beradigan instrumentlarimizni qo'llay olasiz. Natija olib bilasiz.
agar kursunuz kan bundan tashqari to'laydigan pulingizdan ko'ra ko'proq narsa olasiz. Agar bunaqa narsa bo'lmaydigan bo'lsa, pulingizni qaytarib berish kafolatimiz ham bor. Siz umuman hech narsa yo'qotmaysiz. O'sha uchun keling gaplashamiz. Nima sabab bo'lyapti sizni ro'yxatdan o'tmasligingizga? Masalan, ana kimlardir ro'yxatdan o'tmagan? Masalan, Dilshod, Muhriddin, Firdavs, Umar Ali, Davron. Ro'yxatdan o'tmaganlar. Sababini yozinglar, kelinglar yechim topamiz sizlar bilan. Ro'yxatdan o'tmagan bo'lsangiz, yechim topamiz. Marhamat. Bo'lib to'lasa bo'ladimi degan ekan Umid, ro'yxatdan o'ting. Hozir bo'lib to'lash imkoniyatini menejerlarimizdan so'rang. Agar shunaqa imkoniyat qilib berishadigan bo'lsa, albatta bo'lib to'lashingiz mumkin. Xo'p, o'tirish joyiga qarab narx belgilanadimi degan ekanlar? Yo'q, o'tirish joyiga emas. Xohlagan joyda o'tirishingiz mumkin. Onlayn va offlayniga qarab narxlar o'zgaradi. Onlayn degani, masalan, Samarqandda, Buxoroda, Qashqadaryoda, Nukusda onlayn tarzda prямой efir orqali ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Toshkentda onlayn, offlayn ketayotgan bo'ladi Toshkentda. Boshqa joylarda o'sha Toshkentda bo'layotgan offlayn darsimiz onlayn tarzda translyatsiya orqali ko'rsatiladi. Demak, tugadim. Hop. Ошибка беряпти мен. Hop. Nur. Şimdi. Hop. Demak, aloqa uzildi. Manda. Bo'ldi, tushdi yana qaytdi. Rahmat. Demak, menimcha yana qaytib aloqa o'rnatildi. Xo'p, er xotin birgalikda qatnashmoqchi bo'lganlar, ro'yxatdan o'tinglar, menejerlarimizga bog'laninglar. Er xotinliklar uchun maxsus chegirmalar bo'lishi kerak, so'raysizlar, berishadi. Agar xo'jayiningiz ruxsat bermayotgan bo'lsa, xo'jayiningizni quloq solingda. Demak, ishtirok etmaysan deyotgan bo'lsalar, ishtirok etmang. Xo'jayiningni quloq soling. Erning gapiga amal qilish kerak. Xo'p, savol berishyapti. 11-13 coaching bilan 14 coaching nima farqi bor? Bizda har bir coaching kursimiz yanada mukammallashtiriladi. Ya'ni har taraflama kursimiz doim yaxshilanib boraveradi. Birinchi coaching kursimiz bilan 14-13 coaching kursimizning o'rtasida yer osmonchalik farq bor. Xuddi shunaqa har bir coaching yanada takomillashtirib, mukammallashtirib boriladi. 14-chi coaching ham bundan mustasno emas. Xo'p, butik sohasida o'qiganlar bormi? Butik sohasida o'qiganlar bor. Ro'yxatdan o'ting. Qizlarimiz sizga aynan butik sohasida biznes yuritayotganlarni, butigi bor bo'lgan tadbirkorlar bilan sizni tanishtirishi mumkin bo'ladi. Ularning rezultatlari bilan tanishishingiz mumkin. Marketing o'rgatiladimi? Albatta, marketing darslarimiz 2 ta
2 gün to'liq dars bo'ladi. Soat ertalab 10 da boshlanadi. Kechki payt soat 7 8 largacha davom etadi. 2 gün to'liq bo'ladi. Shu darsimiz natijasida siz marketing bo'limingizni tuzishingiz, marketologlarni ishga olishingiz, shu bilan birgalikda biznesingizni to'g'ri upakovka qilishingiz, reklamani yo'lga qo'yishingiz, hatto reklama qanaqa yoziladi, qanaqa tuziladi, qayerlarda berilishi mumkin, hammasini marketing darslarimizda o'rganasiz. Noldan biznesni o'rgatasizmi? Abduqayyum, yo'q, bizda noldan biznes o'rgatishga qaratilmagan kursimiz. Biznesi borlarni biznesini rivojlantirishga qaratilgan. Gazablokchilar bormi? Ya'ni gazablok ishlab chiqarganlar bormi? Bor. Gazablok ishlab chiqaradiganlar ko'p. Xo'p, tojikistonliklar uchun onlayn treninglar bormi degan savol bergan ekan Eldor. Ko'rishimiz mumkin, balkim tashkil qilishimiz mumkindir. Onlayn bilan offlaynda nima farqi bor? Deyarli farq yo'q. Ikkalasidan bir xil mavzu, bir xil vaqtda boshlanadi, bir xil vaqtda tugaydi. Bir xil tarqatma materiallar beriladi. Farqi prosta kimdir trik ko'rib turadi, kimdir internet orqali ekranda ko'rib turadi. Farqi shu. Ikkalasi ham bir xil ma'lumot beriladi. Demak, offline'ga o'qiganlar bilan onlayn o'qiganlarning rezultatlarida farq bo'ladimi? Onlaynda ham, offlaynda ham o'qiganda biz bergan uyga vazifalarni bajarsa rezultat bir xil bo'ladi. Bundan tashqari biz onlaynda ham, offlaynda ham o'zimizni komandamizdan instruktorlarni qo'yganmiz, xodimlarimizni qo'yganmiz. Ular 2 oy mobaynida kurs jarayonida siz uyga vazifalarni bajarishingiz uchun, qo'llashingiz uchun, korxonangizda ishlatishingiz uchun mas'ul bo'lishadi. Sizni 2 oy mobaynida sopravajdat qilishadi. Doim siz bilan muloqot qilishadi, telefonda gaplashishadi, tekshirishadi uyga vazifalaringizni. Shuning uchun rezultat qilishingiz ehtimoli juda yuqori bo'ladi. Ali yozibdilar, xohish bor, pul yo'q, nima qilaylik? Odamzod agar nimanidir qattiq xohlasa, imkoniyatni ham topadi, vaqtni ham topadi, pulni ham topadi. Agar sizda qattiq xohish bo'ladigan bo'lsa, demak, imkoniyat, sharoit, pul, vaqt hammasini topasiz. Agar odamzod xohish kuchli bo'lmasa, minglab bahonalar topish mumkin. O'sha uchun biznesingizni rivojlantirish xohlayotgan bo'lsangiz, savdo hajmini oshirishni xohlayotgan bo'lsangiz, biznesingizni tizimli qilishni xohlayotgan bo'lsangiz, demak, vaqt topmasdan boshqa ilojingiz yo'q. Navoiyda yo'q ekan degan ekanlar. Demak, siz agar Navoiydan bo'ladigan bo'lsangiz, Buxoroda kelishingiz mumkin yoki Samarqandda qatnashishingiz mumkin bo'ladi, ikkalasi ham yaqin. Xo'p, menimcha webinarimiz o'z nihoyasiga yetdi, onlayn treningimiz. Moliya va HR darslarida boshqa odam borsa bo'ladimi? Bo'lmaydi, chunki bu darslarning barchasi shaxsan o'zingiz uchun mo'ljallangan, biznes egasi bilishi kerak bo'lgan darslar. O'sha uchun siz o'zingiz qatnashishingiz kerak bo'ladi. Chunki siz xodimlaringizni boshqarishingiz uchun ham bilishingiz kerak. HR bo'limi qanday tashkil qilinadi? Marketing bo'limi qanaqa tashkil qilinadi? O'sha uchun shaxsan o'zingiz qatnashishingiz kerak. Xo'p. Hurmatli bugungi webinarimiz ishtirokchilari. Xo'p, nima deb yozibdilar? Qarzga iloj bormi?
degan ekanlar. O'zi kursimizni kafolat beryapmiz. Siz yo'qotadigan joyingiz yo'q. Ya'ni to'lovni amalga oshirasiz. Mabodo qandaydir sababga ko'ra kursimiz sizga yoqmaydigan bo'lsa, 100% pulingizni qaytarib berish kafolatini beryapmiz. Men o'ylaymanki, almashinu nuqtai nazardan kutganingizdan ham ko'proq almashinu bo'lsa kerak deb o'ylaymiz. O'sha uchun siz qanaqa almashinuga tayyorsiz? Agar siz haqiqatan ham korxonangizda katta o'zgarishlar qilishga tayyor bo'lsangiz va shuni biling, kursimiz bizni volshebniy tabletka emas, dorini ichib o'z-o'zidan yaxshi bo'lib ketadigan narsa emas. Biz ko'rsatgan natijalar, tadbirkorlarning natijalari bilan sizni tanishtirdik. Bu o'z-o'zidan paydo bo'lgan natijalar emas. Buni tagida juda katta mehnat yotadi. Agar siz korxonangizda o'zgarishlar qilishga tayyor bo'lsangiz, mas'uliyatni bo'yningizga olib, biz biznesingizni tizimlashtirmoqchi bo'lsangiz, marketing, sotuv, boshqaruv, hamma narsani joy-joyiga qo'yishni xohlaydigan bo'lsangiz, unda keling, kursimizda qatnashing, korxonangizda o'zgarishlar qiling. Qandaydir sabab ko'ra kursimiz sizga yoqmasa, pulingizni qaytarib berish kafolati bizning bo'ynimizda. Bugungi ishtiroklaringiz uchun juda ham aktiv ishtirok etganlaringiz uchun, har xil savollar berganlaringiz uchun hammalaringizga rahmat. Ishlaringizga omad, salomat bo'linglar. Keyingi onlayn treninglarimizda qatnashib turinglar. Coachingda ko'rishguncha. Hammalaringizga rahmat, salomat bo'linglar. Qaysidir tadbirkorlarning savollariga javob berishga ulgurmagan bo'lsak, webinarimizning vaqti chegaralangan. 1000dan ziyod 1300-1500 tadbirkor bir paytning o'zida ishtirok etdi. Hammasiga javob berish imkoniyati yo'q. Keyingi, demak, onlayn treninglarda ko'rishamiz degan umiddaman. Hammalaringizga rahmat, salomat bo'linglar.